أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم Fatih suresinin 29. ayetinde Allah aytadı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın resulüdür. Bu kişi bilen birge bulgen kişiler ise kafirlerge şiddetlik ortalarda ise rahimlik buladılar. Yine Allah Nisa suresinin 167. ayetinde aytadı. اِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ قَدَ دَلُّوا ضَلَالًا بَعِيدًا Elbette kafir bulgen ve Allah'ın yolundan tusken kişiler uzak adaşlıkta adaşıp gittiler. Yine Ankebut suresinin 7. ayeti de aytadı. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَنَجِزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذ۪ي كَانُوا يَعْمَلُونَ Ve iman keltirgen, salih amel kılgen kişilerini, ulardan yomonliklarini kafarat kılıp yuboramiz. Keçip yuboramiz yani. Ve ularını kılgen amellerini en güzel görünüşide ularını mükafatlayımız. Yani Hac suresinin 62. ayetinde Allah aytadı. ذَلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ هُوَ الْحَقِّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ Allah, ana şunday qilib iymon keltirganlarni yaxshilik bilan mukofotlashi, kofirlarni esa qilgan ishlarini xabata qilib tashlashligining sababi, chunki Alloh haqdir, ular Allohni qo'yib duo qilayotgan, sig'inayotgan narsalari esa u botildir. Yana Anfol surasining 67. oyatida Alloh aytadi: "Ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard." Payg'ambarni yer yuzida mustahkam o'rnashib, kofirlarni holdan toydirmaguniga qadar qo'lida asir turishi mumkin emas. Ya'ni olgan kofirni olganlikcha o'ldirilish kerak. Toki islom oyoqqa tursin. Kofirlar holdan toysin. Qachongacha bunday qilinadi desa, buni mana Anfol surasining 39. oyatida aytadi. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين كله لله va ularga urushurasizlar toki yer yuzida fitna qolmaguncha ya'ni shirk va din hammasi Allohga bo'lgunga qadar urushasizlar deydi. Bugun 4 may 2021 yil yangi bir sura boshlaymiz. Muhammad sallallohu alayhi vasallam suralari. Bu surani Bu isim bilan nomlanishligining sababi chunki 2-chi oyatida Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ismlari keladi. Shu e'tibordan bu surani Muhammad surasi deyiladi. Aslida Qur'onda 4 o'rinda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ismlari kelgan. Birinchisi Oli Imron surasining 144-chi oyatida, ikkinchisi Ahzob surasining 40-chi oyatida, uchinchisi Muhammad surasining mana 2-chi oyatida. 4-uncisi Al-Fath surasini yuqorida o'qidik 29. oyatida. Endi savol tug'iladi. Modam 4 o'rinda Qur'onda Muhammad alayhisalom ismlari kelgan ekan, nega o'sha suralar Muhammad deb nomlanmay, ayni mana shu sura Muhammad deb nomlanyapti? Buning sababi mana shu 4 surani ichida eng birinchi nozil bo'lgani mana shu biz o'qiyotgan hozirgi suramiz, Muhammad surasi. Bu şey için bu surada
Muhammed birinchi bo'lib Muhammad alayhisalom ismi zikr qilinganligi uchun Qur'onda mana surada, ya'ni nozil bo'lish tartibi e'tiboridan shu suraga shu ism berilgan. Chunki bu sura Badr jangidan keyin tushgan. Bilamizki, Badr jangi hijratning 2-yilida bo'lgan. Ammo Oli Imron surasi bo'lsa, bu Uhud jangidan keyin Uhud jangi voqealarini tahlil qilib tushgan. Uhud jangi hijratning 3-yilida bo'lgan. Ammo Ahzob surasi o'z nomidan Ahzob jangidan keyin tushgan. Buni ham o'tamiz tafsirini hali. Bu hijratning 5-yilida bo'lgan. Ammo Fath surasi bo'lsa, bu Makka fathiga bashorat berib, Hudaybiya sulhidan keyin tushgan. Buni bilamiz, Hudaybiya sulhi 6-hijriy yilda bo'lgan. Mana ko'rib turibsizki, demak, bu 4-ta surani eng birinchi qaysi nozil bo'lgan ekan? Mana shu Muhammad surasi Badr jangidan keyin, hijratning 2-yilidan keyin nozil bo'lgan. Shuning uchun ham deyapmiz, qolgan suralarga bu nom berilmasdan birinchi bo'lib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ismi zikr qilingan suraga mana shu nom Muhammad nomi berilgan. Bu birinchi nomi surani. Ikkinchi bir nomi ham bor. Bu nomni Imom Qurtubiy, Imom Ibn Kasir va boshqa ko'plab mufassir ulamolar zikr qilishgan. Bu suraning ikkinchi nomi Suratul Qital, urush surasi deyiladi. E'tibor bering, jihod ham emas. Toki kimdir kelib olib uni nafs bilan jihod, chigitga bilan jihod degan ma'nolarga burmasin. Jihod ham demagan, urush. Urush surasi deb nomlangan. Buni Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ismiga nima daxli bor? Uni hali gapiramiz biz. Bunday deb nomlangani bu Ibn Kasir Qurtubiy o'zlari cho'ntagidan olib nomlab qo'ygan emas buni. Suraning 20-oyatida mana ochib o'qing Qur'onni, xohlasangiz o'zbekcha tarjimalarini, ma'nolarini, xohlasangiz bilsangiz arabchasini ochib o'qing, 20-oyatini o'qing. Alloh aytadiki, "Va yaqulul ladina amanu laula nuzilat sura." Iymon keltirganlar bir sura tushsa deb turar ekan. Ha, tushmayaptimi sura desangiz? Yo'q, sura tushib yotibdi. Iymon keltirganlar urush haqida bitta sura tushsa deb turar ekan. Fa iza unzilat suratun muhkamatun va zukira fiha al-qital. Keyin bir muhkam sura tushsa-da unda urush zikr qilinadigan sura tushsa deyapti. Ya'ni urush surasi tushsa, ro'aytal ladina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazaral maghshiy alayhim min al-maut. Qalbida marazi bo'lganlarni ko'rasiz, ya'ni munofiqlarni. O'la yotib ko'zi alanglagan kishidek sizga alanglay boshlaydi degan. Birdan ya'ni bo'zarib yana boshladi bu deydi. Faqat shu jihod faqat bularda topgan gapi urush deb ichidan marazi chiqa boshlaydi deyapti. Mu'minlarga urush haqida sura tushsa qani deb turar ekan mu'minlar. Munofiqlar bo'lsa urush haqida sura tushsa deyapti. Birdan alanglay boshlaydi, senga qarab bo'zara boshlaydi deyapti. Buni hali o'tamiz oyat tafsirida. Maqsad aytmoqchimizki, bu surani urush surasi deb nomlangani sababi mana shu 20-oyati undagi. Alloh o'zi nomlagan bu surani bu nom bilan. Islomda odam o'ldirish yo'q deyotgan odamlar qarang. Bu surani qanaqa qilib tafsir qiladi deysiz? Surani nomi o'zi odam o'ldirish, urush. Boshidan oxirigacha urush, nafaqat bu 20-oyati surani. Hozir tafsirida o'tamiz. Boshidan oxirigacha faqat urush haqida sura. Birinchidan odamlar ikkiga ajratib tashlaydi sura o'zi mu'min kofirga. Keyin ikkalasini urushtiradi bir-biri bilan. Keyin urushda ularga qanaqa muomalalar qilish kerakligini, asirlarga qanaqa muomala qilish kerakligini o'rgatadi. Keyin nimaga ularni o'ldirishimiz kerakligini o'rgatadi. Undan keyin yana bu urush degandan birdan haligi yomg'irdan keyin qo'zqorin chiqqandek urush degandan tagidan chiqib keladigan munofiqlar haqida, urush yoqmaydigan odamlar haqida gapiradi. Va undan keyin musulmonlarni dunyo hayotiga berilib urushni tark qilib qo'yishdan ogohlantiradi. Dunyo hayoti o'tkinchi deydi. Va pullarini urushdan qizg'anmasligi kerakligini aytadi. Oxirigacha sura urush haqida. Bu odamlar islomda urush yo'q, jihod yo'q deyotgan odamlar bu surani qanaqa qilib tafsir qiladi deysiz? Ana shu uchun tafsir qilmaydi-da ular uni o'zi. Chunki yo uni yashirib o'tish kerak bo'ladi yoki buzish kerak bo'ladi ma'nosini. Buni hali sura asnosida o'tamiz. Sura o'zi boshidan oxirigacha urush haqidaligi. Shuning uchun munofiqlar eshitsa yuragi og'riydi bu surani.
Tafsirin esi umuman indi. İşte olmaydı onlar bunu. Şimdi suranın ahangları ki karasayızem ayetlerde. Cüda keskin keskin ahanglar. Uruş bugandan uruşka yarışı ahang gereken de sura. Surage yani. Birinciden karayın. Biz ute yapmış kub suralarda başlanışlıki mukaddeme bilen başlanırdı. Bir tabir caiz bulsa video, filmler başlanışlıki dege legatiflerge okşittik ki biz mesela hamim bilen başlanışı, aliflam mim, aliflam ra ve hakaza. Aksar suralar kandidir mukaddemeler bilen başlanırdı. Ya ki elhamdülillah de başlanırdı mesela. Ya ki subhane de başlanırdı. Lekin bu suranın başlanışlıki karasayız hotta ki Urushda tomdan oshib tushgan bosqinchi mujohiddek sura ham bosqin bilan boshlanadi. Birinchi oyatini qarang. Allazina kafaru kofir bo'lganlar deb shunday boshlanib ketyapti sura. Hech qanday muqaddima yo'q. Chunki urush muqaddimasi bo'ladi-da o'zi bosib boriladi. Surani ham shuning uchun qarang, o'zi bosqin bilan boshlanyapti. Ikkinchidan surani har ikkita oyatini birda deyarlik kafir bo'lganlar degan gap takrorlanaveradi. O'zi boshidan shundan boshlanyapti qarang mana. Kafir bo'lganlar deb boshlanyapti. Surani birinchi sahifasida 11-chi oyatga qadar 11 ta oyat bo'lsa, mana qarang, bir sahifada. Shu 11 oyatdan 6 tasida kafir bo'lganlar deb gapiriladi. Demak, bu shu sura modomiki urush haqida ekan, ana shu ohang kerak unga. Bugün kafir bo'lgan degan istilohni islomdan chiqarishga harakat qilishyapti. Shuning uchun o'zbekcha Qur'on ma'nolarini o'qisangiz ham ko'pincha shu gapni gapirmay kufr keltirganlar deb tarjima qilib o'tkazishadi. Bu xiyonat. Kufr keltirgan boshqa narsa, kafir bo'lgan boshqa narsa. Kimni aytiladi kufr keltirgan deb? Masalan bir musulmon odam bilmay bir kufr amalni qilib qo'yadi, ana shunda kufr keltirdi deyiladi. O'zi musulmon lekin kufr keltirib qo'ydi. Lekin o'zi kofir bo'lib yurgan odamni kofir bo'lgan deyiladi. Kufr keltirgan deyilmaydi uni. Ana shu narsa uchun 11 ta oyatda qarang, 6 tasida kofir deb gapiriladi. Bundan ham endi yomoni hozirgi kunda kufr keltirgan deyishdan ham qo'rqib, g'ayri dinlar deyishadi. Bu oyatlarni qayerga o'qiydi bu odamlar deysiz, mana qarang. 11 ta oyatda 6 tasida kofir deb turibdi Alloh. Ular esa g'ayri din deb gapiradi. Kofir deya olmaydi o'shani ham. Endi hatto qarang. Shu oyatlarning 2-chi oyatida hozir mu'minlarning gunohlarini kechib yuborishligini gapiradi Alloh. O'sha kechib yuborishda ham har xil so'zlar ishlatsa bo'ladi-ku, masalan, yaghfiru deb ishlatsa bo'ladi, mag'firat qilib yuboradi degan ma'no chiqadi. Ya'fu deb ishlatsa bo'ladi, af etib yuboradi degan ma'no chiqadi. Yo'q, nima deydi qarang? O'shanda ham kufrga dalolat qiladigan kalimani ishlatadi. Kaffara anhum sayyatihim deydi. Ularni yomonliklarini takfir qilib yuboradi deydi. Bu birovga takfir chiqarish haqida ishlatilmayapti, to'g'ri. U kechib yuborish haqida ishlatilmayapti. Kafforat qilib yuboradi deb. Lekin aytmoqchimanki, o'sha kafforatni ham mana boshqa so'zlar bilan ishlatsa bo'ladi-ku. Nimaga aynan ana shu kafaro degan lug'at bilan ishlatyapti? Sura o'zi chunki kufr bilan iymon o'rtasidagi jang haqidagi sura. Ana shu uchun gunohni kafforat qilayotganda ham kafaro kalimasini ishlatgan. Gunoh kechirishlikka dalolat qiladigan. Demak, 11 ta oyatdan 7 tasida kafaro degan lug'at kelyapti, qarang. Bitta sahifani o'zida hali bu. Bosh sahifada. Shuning uchun ham yana aytyapmiz, qalbida maraz bor munofiq murjiylar yuragi yorilib ketadi bu surani eshitsa agar. Va tafsirini eshitsa, surani o'zini eshitgan ular tushunmaydi chunki. Tafsirini eshitsa demoqchimiz. Endi bu ikkinchisi dedik. Surani aliga dahshatlik ohanglaridan. Endi uchinchisini qarang dahshatlik ohanglaridan. Oyatlarda kofirlar bilan urushda ishlatilgan kalimalarni qarang. Fa idza laqitumul ladina kafaru fadarbar riqob deydi. Bu kofir bo'lganlarga yo'liqsanglar bo'yinlarini chopinglar ularni. Oyatni bir dahshatligini ko'ryapsizmi? O'ldir desa bo'ladi, uni yo'qot uni desa bo'ladi, yo'q, bo'ynini chop. Nimaga shu ishlatilyapti? Chunki ana shu dahshat ohangi kerak urushga. Qo'rquv solish kerak bu. Kofirning qalbiga, dushmanning qalbiga.
Keyin hatta iza afxantumuhum ularni sindirib tashlasanglar deydi qarang. Bo'ynidan chopib tashla, sindirib tashla degan kalimalar ishlatilyapti. Fashuddul wasaq mahkam bog'langlar ularni keyin deydi. Xuddi molni bog'lagandek qochib ketmasin deb. Istilohlarni ko'ryapsizmi qarang. Keyin fatahsan lahum deydi yana. Mana 8-oyatda. Ular qurib ketsin ular deydi. Daf bo'lsin, yo'q bo'lsin. Keyin dammarallohu alayhim degan kalimani ishlatadi 10-oyatda. Alloh ularni vayron qilib tashladi deydi. Damor deb hozirgi zamonda arab tilida yadrni bomba portlashiga ishlatiladi. Aslihatut tadmiriyya deyiladi yadroviy bombalarni. Ya'ni hamma yoqni titib yo'q qilib yuboradigan bombalarni tadmir kalimasi ishlatiladi. Bu tushuntirishni aytayapman. Qur'onda albatta Qur'on tushgan zamonda unaqa narsalar yo'q edi. Alloh lekin kofirlardan shunaqangi yo'q qilib titib sochib yuborishligida shu kalimalarni ishlatadi. Yana oyatlar davom etaveradi. 15-oyatida qatta am'ahum ularda ichak chavog'ini maydalab tashlagan deydi. Keyin munofiqlar haqida gapiriladi. Ular yotib ko'zing o'ynaganga o'xshab ko'zing o'ynaysan agar Qur'onda urush zikr qilinsa deydi. Bu ohanglar hammasi bejizga emas deyapmiz mana. Chunki sura o'z nomidan urush surasi. Hech zamonda armiyada askarlarni sochlarini silab uyg'otganini ko'rasizmi? Armiyada askarlar qanaqa uyg'otiladi? Granata tashib uyg'otiladi ularni oldiga. Avtomat bilan tarillatib yerga otib, osmonga otib uyg'otiladi ularni. Baqirib uyg'otiladi. Urushib, so'kib gapiriladi. Ularni tepib uyg'otiladi. Nimaga? Chunki urush mana shu narsani taqozo qiladi. Bu sochlar silab uyg'otiladigan vaziyat bo'lmaydi urushda hech qachon. Mana shunaqa shiddatli vaziyatlarga tushuniladi urush paytida. Shunga o'rgansin deyiladi. Mana bu surada ham xuddi shunaqa qilinadi. Musulmonlarga ham va munofiqlarga ham shunaqa ohangda gapiriladi. Kofirlarga ham undan battar mana. O'ldir, bo'ynini chop, sindirib tashla, vayron qilib tashla, ularni yo'qotib tashla yoki mana ichak chavog'i chiqib ketgan deb gapiriladi. Bu ohang ana shu urush ohangini berishlik uchun. Endi surani mana urush haqidagi sura ekanligidan o'zi bilim turibdiki, demak sura qayerda nozil bo'lgan? Madinada nozil bo'lgan. To'g'ri, masalan Imom Zohhak mufassirlardan, tobiinlardan Said ibn Jubayr Makkada nozil bo'lgan degan ulamolar ham bo'lgan shular kabi. Lekin bu narsa surani o'zi mavzusidan ko'rinib turibdi, Makkada nozil bo'lgan degan gap to'g'ri emas. Bunaqangi ohang shu paytgacha Makka suralarini o'tib keldik, yo'q Makka suralarida mana. Endi biz aslida avval tafsir darslarida manhajimizda aytgandik, Makki suralarida tafsirini o'rganib chiqamiz degandik. Shunga qaramasdan bu madaniy suraga ham kirdik. Sababi birinchidan Makki suralar bilan ozmos tanish bo'ldik baribir. Deyarli tushunib qoldik, Makki suralar o'zi nimani muhokama qiladi, faqat ilmiy bahslar, kofirlar bilan bahs munozaralar, shubhalarga javob, vahiy haqida, qayta tirilish haqida, payg'ambar haqida shubhalarga javoblar. Deyarli tanish bo'ldi Makki suralar bizga. Madaniy suralar esa hali deyarli 1-2 marta o'tmagan bo'lsak, boshqa o'tmadik. Shuning uchun ham kirishyapmiz bunga. Bu birinchi sabab. Ikkinchidan bu jihod haqidagi surani, urush haqidagi surani tilimiz o'zimizdaligi paytida gapirib qolishimiz kerak ekan. Bilmaydi odam ertaga nima bo'ladi. Kimgadir odam muttaham bo'lib qoladigan holatga tushsa, Alloh asrasin, keyin bu surani tafsir qilish qiyin bo'ladi. Modomiki erkimiz, tilimiz o'zimizda ekan, tafsir qilsak shunda eng yaxshi tafsir bo'lsa kerak. Alloh alam. Bu ikkinchi sabab. Shuning uchun tafsir qilyapmiz. Uchinchidan Yasin surasidan boshladik biz tafsirlarni. Endi bu oxiriga qadar inshaalloh suralarni komil qilib qo'yamiz. Qof surasiga qadar avval tafsir qilib kelgandik, o'rtada 3-ta sura qoldi faqat mana. Muhammad surasi, Al-Fath surasi va Hujurat surasi. Shunda to'liq bo'ladi inshaalloh keyin yana 28-chi juz bilan. Mana shu sabablar uchun Makki suralar tafsirini to'xtatdik hozir. Madaniy bo'lsa-da mana shu suralarga tafsirga kirishyapmiz. Endi yuqorida va'da qilgan savolimizga javob beraylik. Modom bu suraning ikkita ismi bor. Biri Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ikkinchisi Qitol, urush surasi. Nima bog'liqlik bor ikki ism o'rtasida?
Bağlılık, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem keltirgen dinni urushdan ajratib bo'lmaydi hech qachon. Agar siz bu dinni urushdan ajratsangiz, bu din Muhammad aleyhisselam dini emas. U nasroniylar dini. Bugun bir odamlar chiqib aytayapti-ku, sizlar Rasulullah sallallohu alayhi vasallam nimaga bir ritsirga o'xshitib gapirasizlar, qo'mondon deysizlar u kishini? Odam o'ldirgan deysizlar, Rasululloh odam o'ldirmaganlar deydi. Islomda odam o'ldirish yo'q deydi. Islom tinchlik dini. Rasululloh kechirimli bo'lganlar deydigan odamlarga tushuntirib qo'yilyapti-ki, to'g'ri, Islom kechirimli dini, Rasululloh kechirimli bo'lganlar, behudaga odam o'ldirmaganlar to'g'ri. Lekin bu degani İslam faqatgina ana shunaqangi nasroniylarga o'xshab, bu yuzingni ursa, narigi yuzingni tutib ber deydigan din emas bu. Sen bu ahvolingda nasroniy bo'lasan. Nasroniylar Muhammad alayhisalomni haq deb biladi ko'plari. Va nimaga ergashmaydi u kishiga desangiz, ular aytadiki, chunki sizlarni payg'ambaringlar odam o'ldirgan deydi. Va bizni payg'ambarimizga qaragan odam o'ldirmaganlar deydi. Haqiqatan Isa alayhisalom umuman odam o'ldirmaganlar. Demak, qarang bugungi kunda murjiylar, saromullalar, ularga ergashgan ko'r muridlari odam o'ldirmaydigan dinni istar ekan, sen nasroniylikni istayapsan. Nasroniydan farqing yo'q. Ular shunaqa deydi. Ular dedi, endi odam o'ldirish yo'q, bu yuzingni ursin, narigisini tutib beraverishing kerak. Uch olish, intiqom. Bunaqa narsa yo'q ularda. Bularni dini albatta botil. Iso alayhissalom bunday qilmaganlari bilan qiyomatdan avval tushib, ularni o'zini o'ldiradilar birinchi o'rinda. Agar islomga kirishmasa. Yahudlarni o'ldiradilar, dajjolni o'ldiradilar. Demak, Muhammad alayhissalomning ismi bilan qitol ismi bejizga bog'lanmayapti bitta surada mana. Bu Muhammad alayhissalom keltirgan dinni qitoldan ajratib bo'lmaydi degan. Urushdan ya'ni. Agar buni endi tasodif desangiz o'zicha. Ha, endi tasodifan jamlanib qopti ikkita ism deb o'ylasangiz. Endi bunga nima deysiz qarang. Biz aytyapmiz, Muhammad alayhissalomning ismi 4 marta o'zi Qur'onda zikr qilingan. Biz aytdik qaysi suralardaligini. O'sha suralarga e'tibor bering. To'rala sura ham janglar haqidagi sura. Birinchi nozil bo'lgani mana Muhammad surasi bo'lsa, bu nima dedik? Hijriy 2-yildagi jang, Badr jangidan keyin nozil bo'lgan sura bu. Boshdan oxirgacha urush surasi dedik. Birinchi bog'lanishmi Muhammad alayhisalomning ismi bilan jangni? Ikkinchi qaysi surada zikr qilingan dedik? 3-chi hijriy yilda nozil bo'lgan Uhud jangidan keyin nozil bo'lgan Oli Imron surasida. Bu bilamizki, Uhud jangi 3-chi hijriy yilda voqea bo'ldi. Oli Imron surasi o'shandan keyin tushgan. Asosan Oli Imron surasida Uhud jangi voqealari zikr qilinadi. Bunda ham Muhammad alayhisalom ismi zikr qilinadi. Bu ham tasodifmi? Ya'ni ikkinchi urush haqidagi surada ham yana Muhammad alayhisalom ismi zikr qilinyapti. Uchinchisi Hijriy 5-yilda nozil bo'lgan Ahzob jangi haqidagi surada dedik. O'z nomidan Ahzob jangi haqida tushyapti. Unda Muhammad alayhisalom ismi zikr qilinadi. Bu ham tasodifmi? Uchinchi urush haqidagi surada ham Islom tarixidagi eng katta urushlardan uchinchi urush Ahzob urushi. O'sha haqida nozil bo'lgan surada ham Muhammad alayhisalom ismi zikr keladi. 4-chisi aytdik, Al-Fath surasi. Va ma adroka mal fath. Bu Fath surasi nima sura? Hali uni o'tamiz tafsirida. Bu Hudaybiya sulhidan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga berilgan fath haqida, Makka fathiga bashoratlar haqida, sahobalar bay'at rizvonda daraxtni tagida o'limga bay'at berganligi haqida nozil bo'lgan sura. Bunda ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ismi zikr qilinadi. Muhammad Rasululloh deb. Islom tarixida o'zi eng katta 5 ta jang bo'lgan asosan, 4 ta jang mana. Birinchisi Badr, ikkinchisi Uhud, uchinchisi Ahzob, 4-chisi mana Fath, Makka fathi. Yoki o'sha Hudaybiya sulhi ikkalasi bir-biriga bog'liq bo'ladi. Ana shu to'rala voqea haqida tushgan 4 ta surada Muhammad alayhisalom ismi zikr kelyapti. Bu tasodifmi bu? Mayli, buni ham tasodif desin kimdir. O'zingcha tahlil qilyapsan desin. Endi mana hadisga nima deydi qarang. Imom Ahmadda kelgan hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar. Bo'istu bis-sayf bayna yaday sa'a hatta yu'bada Alloh wahdahu la sharika lah. Wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi. Wa ju'ila dhillat was-sagharu ala man khalafa amri. Men qiyomat soati oldidan qilich bilan jo'natildim deganlar. Kechirimlilik bilan jo'natildim men deganlar yo'q qarang.
Ular aytadi, sizlar nimaga Rasulullohni bir shafqatsiz odam, urushqoq, janjalkash odam qilib ko'rsatasizlar deydi. Chunki o'zlari shunday deganlar. Biz ko'rsatayotganimiz yo'q. Biz borini aytayapmiz Qur'on hadisdagi. Men deyaptilar. Qiyomat soatidan avval qilich bilan jo'natilindi. Toki yolg'iz Allohga sig'inilsin uchun unga biror narsani shirik qilmasdan. Rizqim ketmonni tagidami? Nayzamni tagida qilindi deganlar. Rizqim nayzamni tagida. Qayerdan pul topib yotdi bular deydi-ku. Senga o'xshagan kofir munofiqlarni g'animat qilib pul topadi musulmonlar. Rizqim deyaptilar mana, nayzamni soyasi ostida deganlar. Va xorlik, razolat esa mening amrimga xilof qilganlarga qilindi deganlar. Ya'ni kofirlarni xorlaymiz deganlar. Imom Ahmadda kelgan sahih rivoyat bu. Eng kamida Hasan degan ulamolar. Demak, bu ham endi tasodifmi qarang. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarini bahslari, ya'ni risolat bilan jo'natilishliklarini qilichga, nayzaga kofirlar bilan urush qilib ularni xorlashga bog'lab qo'yaptilar. Endi odam ko'r bo'lish kerak. Shundan keyin ham islom urush dini emas deb tursa agar. Islom urush dini emas, urush qilmaganga. Endi modam urush haqida shuncha gaplar bo'lyapti, mana biz bir narsani doim aytamiz, yana aytishimiz kerak. Biz odamlarga hozir hamma urushsin, hammang masalan qayergadir urushga ketdi degan gapni nazarda tutmaymiz hech qachon. Ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydi-da. Biz urush qilgan, urush qilmagan, qayergadir ketmagan undan qat'iy nazar jihod desa alanglama. Alloh munofiqlar haqida aytgandek. Nafrat qilib og'zingdan shunga nafratingni sochma deymiz. Buni misolini aytaylik. Hamma davlatda yoshlarni armiyaga olib ketishadi 18 yoshdan keyin, to'g'rimi? Nima, Suriyaga jo'natishmoqchimi ularni? Yoki Afg'onistonga jo'natishmoqchimi? Nimaga armiyaga olib ketib ularga qurol ko'tartirishyapti yoshlarni? Yoki ularning niyati buzuqmi? Yaxshi niyat qilaylik, urush bo'lmaydi. Nimaga armiyaga boramiz? Hozir urush haqida gapirsangiz, shunaqa deydi ular. Yaxshi niyat qil, urush niyat qilma deydi. Kim urush niyat qilyapti? Urush haqida gapirish, uni ahkomlarini o'rganish, islomdan uni ajratib bo'lmasligini o'rganish bu urushni orzu qilish degani emas bu. Yoki odamlarni qayergadir jo'nataylik degani emas hammani. Mana armiyaga borasan-ku deyapmiz. Urush bo'lsin, bo'lmasin undan qat'iy nazar, to'g'rimi? Ha, qurol ko'tarishni o'rganasan-ku, urush bo'lsin, bo'lmasin undan qat'iy nazar. Uni xohlamaysan urushni, lekin baribir o'rganasan shuni. Biz ham shuni istaymiz. Hamming jihod qil, hamming qayergadir ket degan narsani emas. Islomni urushdan ajratma degan narsani istaymiz. Islomni o'zini armiyasi bor, o'sha mujohidlar bo'ladi. Uni undan ajratib bo'lmaydi islomdan. Demak, surada maqsadni tushundik. Endi har doimgidek surani mavzularga bo'lib olsak. Birinchi mavzu surada 1-oyatdan 15-chi oyatga qadar. Bunda odamzotni ikki aqidaga ajratib tashlanadi. Mu'min va kofirga. Bu ham hozir odamlarda ko'p yo'qolgan e'tiqodlardan aqida parastlar deb gapiradi. Siz agar odamlarni musulmon kofir e'tibordan ajratsangiz, hammamiz bir bani odammiz deydi. Haligi oyat hadislar keyin yoqib ketadi bularga. Hammalaringni biz sizlarni odamdan yaratdik degan oyatlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlari, oqni qoradan farqi yo'q degan gaplari bularga juda ma'qul keladi. Odamlarni unaqa qilib aqida parastlik qilib ajratma ikkiga deydi. Ana shu sura hozir mana shu aqidaga raddiya beradi. Bu aqida parastlik islom agar shu aqida parastlik bo'lgan bo'lsa, shunga buyuradi odamzotni ikkiga ajratishga. Mana yog'i kofir, mana yog'i musulmon. Keyin o'sha kofirni yer yuzidan yo'qotishga buyuradi keyin unga urush qilib. Birinchi bo'limda mana 15-chi oyatga qadar. Keyin nimaga urush qilish kerak ular bilan shuni tushuntiradi. Sabab nima? Urushdan g'oya nima? Urushda ular bilan siyosat qanaqa qilishimiz kerak? O'ldirishimiz kerakmi? Pulini olishimiz kerakmi? Asir olib ularni qul qilishimiz kerakmi? Nima qilishimiz kerak? Ana siyosatlar o'rgatiladi. Keyin ikki toifani oxiratdagi ahvoli gapiriladi, jannatiy do'zaxiylar. To 15-chi oyatga qadar birinchi mavzu bu. Keyin 16-chi oyatdan 32-chi oyatga qadar yuqorida aytganimizdek, jihod desa yomg'irdan keyin qo'zqorin chiqqandek, jihoddan keyin munofiq chiqib keladi. Jihod degandan. Ana o'shalarga keyin gapiradi. 16-oyatdan 32-oyatga qadar.
ularning sifatlarini birma-bir tanishtirib o'tadi. Ular anqov odam ekanligi, gap tushunmaydi. U yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib ketadi gap ulardan. Va jihod haqida gapirilsa yoqmaydi ularga. Va Qur'onni tadabbur qilmaydi ular degan gaplar gapiriladi. Keyin ular dinga kirib murtad bo'lib ketadi, jihodni yoqtirmasdan degan gaplar gapiriladi. Maloikalar keyin ularni orqalaridan tepib-tepib jonini olishi munofiqlar deb gapiriladi. Xolislik ularni nom-nom sizga aytib qo'yardik deyiladi. Lekin ularni nomi bilan aytmaymiz. Sifatlari bilan gapiramiz. Toki u ham unga o'xshagan boshqa qiyomatga qadar ularni dumlari shu oyatlar ostiga kirsin uchun. Toki mana shu 32-chi oyatga qadar munofiqlar haqida ularni shubhalari, sifatlari haqida gapiriladi. Bu ikkinchi bo'lim dedik. Keyin 33-chi oyatdan 38-chi oyatga qadar esa bu oxirgi 3-chi bo'lim. Yana xitob musulmonlarga qaratilgan. Sizlar endi ana shu munofiqqa o'xshamaysizlar endi. Dunyo hayotini yaxshi ko'rib, jihodni yomon ko'rmaysizlar. Bu dunyo o'tkinchi. Itoat qilinglar Alloh rasuliga. Jihodni yomon ko'rib amalinglarni botil qilib qo'ymanglar. Bo'shashib qolmanglar. Sizlar ham endi tinchlikka chaqirib qolmanglar. Hayot dunyo o'tkinchi, o'yin kulgi. Alloh sizlardan hamma molinglarni ber deyotgani yo'q-ku jihodga. Shu jihodga ba'zi molingni ber deyapti. Agar qizg'ansang, seni almashtirib qo'yadi. Istibdol bo'ladi. Alloh o'z diniga xizmat qiladigan joni bilan, moli bilan, tili bilan diniga xizmat qiladigan odamlarni olib kelib qo'yadi degan musulmonlarga qattiq-qattiq tanbihlar bilan sura 38-chi oyatida yakunlanadi. Endi suraning tafsilotiga kirishamiz. Bu muqaddima uzun bo'lsa ham juda ham lozim. Biz Qur'on tafsirlarini ana shu umumiy maqsadlarisiz o'rganib kelyapti shu paytgacha. Odamlar ya'ni shunaqa bo'lib o'rganib qoldi demoqchimiz. Shunchaki oyatlarning ma'nolarini tanishish bilan o'rganib qoldi odamlar. Qur'on tafsirida bizni o'zbek millatida men qo'rqmay ayta olaman. Yo'q bo'lgan bir uslub suralardan umumiy maqsadni tushuntirib berish yo'q biz o'zbek tafsirlarida. Biz Allohdan yordam so'rib mana shu narsani niyat qilganmiz, shuning uchun ham surani tafsilotidan ko'ra uni umumiy maqsadi, g'oyasiga e'tibor qaratamiz. Oyatlarning so'zma-so'z tarjimasi chunki hamma yo'lda topsangiz bo'ladi. Mana oyat, birinchi oyatning boshlanishini qarang. Yuqorida aytganimizdek, bosqin haqidagi sura bosqin bilan boshlanyapti. Tomdan tarasha tushgandek deydik o'zimizda. Tomdan tushadi o'z haqiqatdan ham bosqin bilan jangarilar. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله اضل اعمالهم kofir bo'lganlar va Allohning yo'lidan to'sganlar ularning amallarini adashtirib tashlaydi Alloh. Mana kofir bo'lganlar deb boshlanyapti. Qur'onda bunaqa narsani topmaysiz odatda. Illo bitta sura bor yana. Baroat surasi. U ham shunaqangi bosqin bilan boshlanib ketadi. Bi bismillah hattoki. Baro'atun minallohi va rasulih. Baro'at u kofirlarga Alloh rasulidan deb boshlanib ketadi. Chunki u sura ham kofir munofiqlar ularga jang qilish haqidagi sura. Ana shu uchun u sura ham na bismillohsiz, na ki bir muqaddimasiz shunday bosqin bilan boshlanib ketadi. Boshqa suralarni qarang, hammasida deyarli muqaddimalar bor. Keyin bu boshlanish Muhammad surasi. O'tgan sura Ahqof surasining yakunlanishiga ham bog'liq. Ahqof surasi nima oyat bilan yakunlandi? Fahal yuhlaku illal qawmul fasiqun? Fosiq qavmdan boshqa kim halok bo'ladi? Deyildi-da, endi ularni qanaqa qilib halok qilinishligini mana bu surani boshida o'rgatiladi. Ularni o'ldiriladi. Deb mana bog'lanib ketadi Ahqof surasining yakuni Muhammad surasining avvaliga. Bu nozil bo'lish zamoni jihatdan demayapman, Qur'on tartibi jihatidan bog'lanib ketadi. Nozil bo'lish zamoni jihatidan Ahqof ancha avval nozil bo'lgan. Makka da aytdik-ku uni. Ammo Muhammad bo'lsa Madinada Badrdan keyin nozil bo'lyapti. Allazina kafaru va saddu an sabilillah. Kofirlarning ikki sifatini gapiryapti, qarang. Ular kofir bo'lgan va Allohning yo'lidan to'sgan. Ikki karra jinoyat bu. O'zi kofir bo'lgani aytmagandek, boshqalarni ham dindan to'sgan. Mana shu so'z Qur'onda juda ko'p keladi. Ikki karra jinoyat chunki. O'zi kofir bo'lgan, yetmagan deb boshqani ham to'sish.
Ve şu suranın uzu da yana. Üç marta keladi şu söz. Allazina kafaru ve saddu an sabilillah degan. Birinci ayette, 32. ayette ve 34. ayette. Fakat ana şu ikkita sifat bir-biriga bog'lanadi. Kofir va boshqalarda to'sgan. Ana shu jazosi og'irroq bo'ladi. O'zi oddiy kofir bo'lib yurgan odamdan. Bu surani shu kofirlarning ikki sifati bilan boshlanishligini yana bir siri aytdik. Sura urush surasi. Nima uchun biz kofirga urush qilishligimizni tushuntirib beradi mana shu uslub. Chunki u o'ziga o'zi kofir bo'lib yurmaydi-da. Agar o'ziga o'zi kofir bo'lib yursa, dahbuzin do'zaxiga ketsin. Lekin u boshqalarni ham kofir qiladi. Virus u küfür. Yuqadi boshqalarga, yuqtiradi u. Ana shu uchun urushamiz degan narsani tushuntirish uchun sura mana shu kofirlarning sifati bilan boshlanyapti. Ular boshqalarni to'satdi deydi. Ko'pchilik aytadi, "Ha sizlar Qur'onda hali oyat bor deysizlar, la ikroha fiddin. Dinda majburlash yo'q deysizlar. Nimaga lekin o'zingizlar urushib odamlarni dinga majbur qilib kirgizasizlar?" deydi. Aqida e'tiqodga majburlash yo'q rostdan islomda. To'g'rimi? Haqiqatda shunday. La ikroha fiddin oyat bu. Aqidaga majburlash yo'q odamlar. Nimaga urushamiz unda? Chunki ular bizni baribir o'z holimizga qo'ymaydi. Chunki ularda bobosi iblis o'zi kofir bo'lgan paytda bo'ldi men kofir bo'laman yuraveraman deganmi? Yo'q, endi hamma bandangni adashtiraman degan. Ko'rasizmi, mana qarang. Bu shunaqangi bir virus ekanki, o'ziga yuqqandan keyin bir insonni u faqat o'zida turmaydi-da u. Boshqalarga ham yuqtiraman deydi u. O'ziga qo'shib qancha odam do'zaxga olib ketadi. Ana shu uchun uni o'ldirib bo'lsa ham keyin to'xtatiladi. Islomda urush ana shu uchun chiqarilgan, odamlarni aqidaga majburlash uchun emas. Odamlarni aqidaga majburlanmasligini dalili ularga urush qilganimizda bizni tinch qo'yinglar, sizlarga jizya to'lab yashaymiz. Bizga teginmanglar desa teginmaymiz unga. Yahudi bo'lsa yahudiylikcha qolaveradi. Nasroniy bo'lsa nasroniylikcha, majusiy bo'lsa majusiylikcha qolaveradi. Teginmaymiz. Mana majburlamaskanmizmi? E'tiqodga majburlamaskanmiz biz. Nimaga majburlaymiz uni biz? Kofir bo'lsang indamay kufringni uyingda qil deymiz biz uni. Odamlarda chiqib dindan nafratlantirma, dindan qaytarma, chalg'itma Allohdan odamlarni deymiz. Ana shu uchun ularga urushamiz biz. Odamlarni dindan to'sish ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Qadimdan ham hozir ham shunaqa bo'lgan. Birinchisi ochiqchasiga ularni urib, so'kib, ularni qamab o'ldirib va hokazo. Mana Makka davrida musulmonlarni qancha shunaqa qilishdi, buni bilamiz tarixdan. Ikkinchi uslub odamlarni yengil-yelpi hayot bilan aldab, dindan chiqarish odamlarni. Bu ham qadimda bo'lgan. Misol uchun mana shu sura Muhammad surasi nozil bo'lishidan avval Badr jangi bo'lib o'tdi dedik. Badr jangida nimadan aslida jang kelib chiqdi? Abu Sufyonning karvonidan, musulmonlar o'sha karvonni urmoqchi bo'ldilar, qochib ketdi Abu Sufyon karvonlarini olib. Kofir edi Abu Sufyon. Keyin qutulib qoldi karvoni. Shunga qaramasdan Makkadagi kofirlar o'zlaricha mamansirab, biz karvon qutulgan bo'lsa ham baribir Badrga boramiz. Biz o'sha yerda tuyalar so'yamiz. Joriyalarga qo'shiq aytdiramiz, ya'ni konsert beramiz bir degan. Toki odamlar bizni ana shunaqangi saxovatimizni ko'rib qo'ysin. Odamlar bizni tinchlikparvar yoki bizni ana odamlar ana shunaqangi odamlarga xushchaqchaqlik, yengiltaylik olib kelganimizni ko'rsin. Muhammad bo'lsa sallallohu alayhi vasallam odamlarga faqat qaroqchilik, ana shu odamlarni o'ldirish dinini olib kelayotganini odamlar ko'rsin deb Abu Jahllar karvoni qutulib qolsa ham Badrga keldi. Haqiqatdan kelib tuyalar so'yishdi. Va o'sha yerda mehmondorchilik qilib, hamma yetim miskinlarni chaqirib, ularni ko'nglini ovlab, ularni o'zlaricha saxovat ko'rsatdi. Va odamlarga ana shunaqangi qo'shiqlar aytib berib, konsert qilib berib, ko'ngil xushlik, yengiltaylik qilib berishdi, xursand qilishdi odamlarni. Ana shu ikkinchi uslub odamlar dindan to'sishlikdi. Bu uslub haligacha davom etyapti. Ikkala uslub ham. Mana qarang, dinga kurashayotgan davlatlarda birinchi uslub u nima? Yuqorida aytilgandek, qama jinoiy javobgarlikka tort, ma'muriy javobgarlikka tort va boshqa uslublar, ularni yomonotlik qil. Ikkinchi uslub esa nima? Odamlarga ana shu konsertlar uyushtirib berish, ularga bir bayramlar uyushtirib berish, festivallar deydi. Shunga o'xshagan narsalar bilan bir ko'ngil ochar narsalar uyushtirib berish. Endi
dindorlarning hayotini esa shunday oq qora qilib ko'rsatadi. Sahroy biyobanda xorzor bo'lib yuribdi deydi, vatangado bo'lib. Bolalarni changga botib yotganini ko'rsatadi, jihodni ortidan. Ana shunaqa qilib odamlar dindan to'sadi. Mana dinning ahvoli degandek qilib. Bu qadimdan mana shu Abu Jahl uslubi ekan bu. Go'yoki ularga ergashsangiz, dimog'ingiz choq, hamma narsangiz joyida, yengil-yelpi hayot. Ammo musulmonlarga ergashsangiz, islomga kirsangiz, mana shunaqa qiyin hayot. Ana shunaqa qilib ko'rsatish maqsadi. Bu dindan to'sish odamlar. Endi bu uslublari ularga foyda beradimikan? Alloh aytadiki, "Azalla a'malahum." Allohning yo'ldan to'sgan bu kofirlarni Alloh amallarini adashtirib tashlaydi deydi. Bu nima degani? Buning ikki xil tafsiri bor. Amallarini adashtirib tashlaydi degani, birinchisi ularni yuqoridagidek rejalarini barbod qilib tashlaydi Alloh. Ular o'zlaricha shunaqa deb o'ylaydi. Odamlarni shunaqa qilib qo'rqitsak, qamasak yoki ularni yengil-yelpi hayot bilan yo'ldan ursak dindorlashib ketmaydi deb o'ylaydi, lekin aksi bo'ladi. Mana buni tasdiqi Badr jangida qarang. O'zlaricha hammani ko'nglini olaymiz, o'zimizni kuchimizni ko'rsatib qo'yamiz deb keldilarda, mag'lub bo'lib, dumlari to'kilib, dum taraqay bo'lib qochdi kofirlar Badrdan. Hozir xuddi shunaqa bo'lyapti. 30 yil bizda tariximizda mana odamlarni qo'rqitib, qamab, ularni jinoiy javobgarlikka tortib, dindan to'solishdimi? Yo'q, aksincha eng dindor millat bizning millat bo'lib qoldi haligacha qarang mana. Ana shu azolla a'malahum degan. Alloh ularni qancha qilgan amallarini, ya'ni sa'y harakatlarini adashtirib tashlaydi degani, ya'ni zoy qilib tashlaydi. Dinga kurashlarini barbod qilib tashlaydi degani. O'ldirib kurashadimi? Odamlarni yengil-yelpi hayotga undab kurashadimi? Bekor ketadi. Yengil-yelpi hayot ichidan chiqib odamlar dinga kiradi qarang mana. Aktyor bo'lib dinga kiryapti. Aktrisa bo'lib, qo'shchi bo'lib dinga kiryapti keyin. Azolla amalahu ana shu. Uni tarixdan qarang, Firavnni ham xuddi shunday mana. Hamma chaqaloqlarni o'ldirdi. Alloh Firavnni amalini adashtirib tashlab, eng unga ashaddiy dushman bo'lgan chaqaloqni uyda katta qildi. Barbod qilib tashladimi shuncha tadbirlarini? Ana shu azolla amalahu degan. Shuning uchun yana aytamiz, katta-katta otalaring o'lib ketdi. Dinga kurashib hech narsa qila olmay, aksincha unga foyda berib. Agar sinab ko'rmoqchi bo'lsang, mana yo'l ochiq senga. Tarix axlatxonasiga ketasan o'shalarga o'xshab, undan keyin tirilib jahannamga. Bekorga amalingni Alloh ham shunday adashtirib qo'yadi. Ikkinchi tafsiri amallarni adashtirib qo'yadi degani. Ularni amallarini xabata qilib tashlaydi. Ya'ni ularda o'zlaricha yaxshilik deb o'ylagan amallari bor-ku. Masalan, Dohak rahimahulloh shu oyat tafsirida aytadilar. Ular kofirligida o'zlaricha siylay rahim qilgan. Asirlarni ozod qilgan. Mehmon do'st bo'lgan. Qo'ni qo'shniga yaxshi muomalada bo'lgan. Hatto bir tafsirda aytganlar, masjidni obod qilgan. Masjid qurgan, ya'ni ular ham Ka'bani obod qilib kofirlar ham. Shuncha yaxshiliklari bor-ku ularda endi o'zlaricha. Ana shularni xabata qilib tashlaydi degan. Insonni haq nohaqligi bu bilan o'lchanmaydi. Masjid qurishi, mehmon do'stligi, kechirimliligi, siylay rahim qilishi, unaqa narsalar bilan o'lchanmaydi. Ular ko'pincha o'zlarini ana shunaqa ishlari bilan o'zlarini haq deb o'ylaydi-da. Musulmonlar kerak bo'lsa bunaqa ishni qila olmaganligi bilan musulmonlarni nohaq deydi. Ko'pincha bir gapni eshitasiz hozir mana shu saroy mullalar, ularga ergashgan ko'l mulutlardan. O'zing nima qilib qo'yding bizni millatga deydi. To'g'rimi? Eshitasiz shu gapni ko'pincha. Sen uni yomon deysan, buni yomon deysan, tog'ut unisini, munisini murjiy deysan, unisini saroy mulla deysan, o'zing nima qilib qo'yding xizmat deydi. Shuni biling, bizga xizmat muhim emas ekan. Bizga aqida, e'tiqod butunligi birinchi daraja ekan. Aks holda Alloh aytayaptiki, "Azalla amalahum." U dindan odamlarni to'sib, odamlarga haligi mol misoni o'qigan odamni ham oq qora qilib ko'rsatayotgan bo'lsa, dindan to'sishmi shu? Yo, dindan to'sish emasmi? Ana shunaqangi odamni yoki mana qarang, bir inson Alloh yo'lida jon bersa-da, keyin ortidan bolasi yetim qolsa, xotini bevo qolib, keyin ikkita uchta erga tegsa, bu sahobalar hayoti-ku bu. Bolalari yetim qolgan, ortidan xotinlari bevo qolib, 3 marta, 4 martalab erga tegib chiqqan. Hamma bolasi har xil eridan bo'lgan. Ana shuni shunday jirkanch bir fohishadek qilib ko'rsatish islomdan odamlarni to'sishmi bu? Nafratlantirishmi?
Aynen şu adamların hakkında gelip gidiyor. Allah şunu diye kırıp adamlar nefretlendirirken adamlar dedi yaptı dinden tuz etkenlerdi. Allah'tan nefretlendirirkenlerdi. Onlar da ona kanki kigen, op gelip kiyin bana başını silegen ayarlar bollardı. Yetimlerdi. Mahsit kurgeni, madrasa kurgenini azalladı yaptı. Hemmesini habata kıp da şeydi. Bu Zuhak Rahmetullah tafsiri. Demek bu nesiller bilen ölçem miydi? İnsanını Allah huzurduğu borgendeki neticesi. Yani keşrafta kilitirilgen ben şu manolar. Zemahşari tafsiri. Bunu başka tafsirlerden hem kilitirişimiz mümkün oldu. Demek ki aynen Zemahşari tafsirini talep et yapmış şu yapılardı. Çünkü bizdekiler köpünün şu tafsirini bilirdi. Kaydan aldığınızda açıp oku keşrafta. Ben şu ayetler tafsirini yani şu Zahak'tan ve başka olamalardan Zemahşari kilitirgen hoddu şu manolardı. Akide batıl iken birer de buna kanki mihman dostluk buna kanki rahim şafkatlar payda vermeydi. Şimdi yani şunu deyip kafir ular Allah'ın yoldan tuzat edip ular da başarısını açıp taşla yaptı da Müslümanlar da hayır yaptı Allah'a karın kafirlere nispeten. Yani şunu az akide paraslik deyip yapırışlar. Şu akide paraslik olsa yani şu tavhid uzumuz dinimiz şu. Kingi oyatda endi musulmonlarning haqiqati gapiriladi 2-oyatda. Vallazina amanu va amilus solihat va iymon keltirgan, solih amal qilganlar bo'lsa. Va amanu bima nuzila ala Muhammadin va huval haqq min robbihim. Va Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nozil qilingan narsaga iymon keltirganlar bo'lsa va o'zi robbilardan kelgan haq ham shu o'zi. Shunga iymon keltirganlar bo'lsa kaffara anhum sayyiatihim va aslaha balahum. Ulardan yomonliklarini takfir, ya'ni kafforat qilib yuboradi Alloh va ularni holatlarini isloh qilib qo'yadi. Mana odamlarni ikkiga ajratdi qarang, kofir va mu'minga. Endi e'tibor bering. Mu'minlik Xudoga shukr musulmonmiz biz ham deb qo'yish emas ekan. Doim takrorlayapmiz biz. Qur'onda qayerda Alloh iymon keltirgan desa, davomida va amilu solihat deydi. Mana bu oyatda ham vallazina amanu bo'ldimi? Xudoga shukr musulmonmiz deb qo'ysa, yo'q. Va amilu solihat. Solih amal qilsa deyapti. U nima edi solih amal? U hammani o'zini qarichi bilan o'lchamaydi. Islom mezoni bilan, Qur'on sunnat bilan o'lchanadi. Namoz, roza, zakot, haj va hokazo boshqa solih amallar. O'shalarni qilmaskan inson bu ikkinchi toifaga qo'shila olmaydi, ya'ni iymon keltirganlar safiga. U hali ham o'sha kofirlar safida u. Quruq inson men musulmon bo'ldim degan bilan lekin bu amallarni qilmay yursa. To'g'ri, hammasini birdan qila olmaydi, lekin birinchi o'rinda mana namozdan boshlaydi. Keyin nasroniylar ham iymon keltirgan. Biz nimaga iymon keltirsak shuni biling, nasroniylar ham hammasiga iymon keltirgan. Jannat, do'zax, maloika, oxirat, qayta tirilish, Tavrot, Injil va hokazo. Yahudiylar ham xuddi shunday. Biz iymon keltirgan payg'ambarlarga ham iymon keltirgan, yahudlar ham oxirat, jannat, do'zax hamma narsaga. Kitoblariga va ular ham solih amal qiladi, o'zlarining ibodatlari bor, yahudiylar, nasroniylar namozlari, o'zlaricha ro'zalari bor, ularda ham zakotlari bor, Baytul Maqdisga hajlari bor. Ular ham demak iymon keltirganlar safiga qo'shiladimi? Oyatning davomi ularni ana shu safdan chiqarib tashlaydi. Bu oyatning davomiki va amanu biman nuzila ala Muhammadin. Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nozil qilingan narsaga iymon keltirsa deyapti. Mana bu uchinchi shart endi. Bu yerdan kim chiqib ketadi dedik? Nasoro, Yahud hammasi kofirligiga kelib chiqadi bundan. Chunki ular Muhammad alayhisalomga nozil bo'lgan narsaga iymon keltirgan emas. Uki Qur'onga iymon keltirsa ergashish kerak yahud nasroniyligini tashlab. Ko'ryapsizmi qanday shart qo'yapti? Bir odam xudo bor degani bilan musulmon bo'lib qolavermaydi. Jannat, do'zax bor degani bilan ham musulmon bo'lib qolavermaydi. Toki Muhammad alayhisalomga keltirilgan narsaga iymon keltirmaguncha. Mana shuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari hadisda aytdilar, qasam ichib. Vallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun min hadhihi al-umma thumma la yu'minu bima ji'tu bihi illa kana min ashabin nar. Nafsim qulda bo'lgan zotga qasamki, bu ummatdan yahudiysi bo'lsin, nasroniysi bo'lsin, men keltirgan narsaga iymon keltirmasa, agar eshitib turib deganlar, albatta do'zax ashabidan bo'ladi ular.
Mana shu oyat ham shuni quvvatlayapti. Mana shu Muhammad alayhissalomga nozil bo'lgan narsaga iymon keltirsagina ana shudur robbilardan nozil bo'lgan haq o'zi. Boshqa narsa haq emas. Bugun ba'zi ateistlar, shunga o'xshagan odamlardan eshitasiz. Bular faqat o'zinikini to'g'ri deydi. Shu o'zinikinigina dunyoga butun ijro qilgisi keladi deydi. Ha, shunaqa. Faqat bizning dinimiz to'g'ri. Avvalgi dinlar to'g'ri bo'lgandir zamonida. Lekin endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiy tushgandan keyin. Ana shundan boshqa haq yo'q. Alloh shuni aytayapti. Va huval haqqu min robbihim. Ana shu o'zi robbilardan tushgan haq, boshqa narsa haq emas deydi. Kaffara anhum sayyiatihim. Alloh nima qiladi musulmonlarni? Ana shunday musulmon bo'lsa, ularni yomonliklaridan kafforat qilib yuboradi gunohlarini. Ya'ni kechib ularni kelibsa gunohlarini yaxshilikka almashtirib beradi. Endi e'tibor bering. Agar shunday qilib iymon keltirmasa odam, yaxshiligini ham uni inobatga olinmas ekan, yaxshilik sanalmas ekan. Ammo agar iymon keltirsa, yomonligini yomonlik sanalmas ekan. Qiziq bu. Kofirni yaxshiligini yaxshilik sanalmayapti-da, musulmonni yomonligini yomonlik sanalmayapti. Ya'ni yomonlik sanalmayapti deganda, uni iymon keltirsang, sen asosni qilding aqidani, qolgan narsalaringni, gunohlaringni kafarat qilamiz deb. Bugun bir toifa odamlar, ya'ni o'sha ateistlar, dinga nisbatan ana shu qalbida maraz borlar. Ko'pincha ularda mana shu narsani ko'rasiz. Musulmonlarni ba'zi gunohlari sabab istizo qilishadi-da, mana musulmonning ahvoli deb. O'zlarini esa oppoqligi bilan faxrlanadi. O'zi oppoq emas, o'zlaricha. Men deydi, senga o'xshab namoz o'qimasam ham mana shunaqa qilmayman deydi. Ana shu ikkita oyat Muhammad surasining 1-2 oyatda. Shu odamlarni shu gapiga javob bo'libdiki, shuni bilgin. Inson namoz o'qib gunohkor bo'lib yurgani yaxshi ekan, benamoz bo'lib oppoq bo'lib yurganidan, qo'shtini ochdagi oppoq bo'lib yurgandan. Chunki Alloh aytayaptiki, sen Allohning dinidan odamlarni to'sib kofir bo'lib yursang, qilgan solih amaling bir pul. Hech qanaqa foydasi yo'q, habata u. Lekin iymon keltirib solih amal qilib yursang, qo'yindan kelgancha aqiding but bo'lib, qilgan gunohing bir pul. Ya'ni qilgan gunohingni Alloh yo'q qilaveradi. Sizlarga mumkin ekanda deydi ular. Musulmonlarga qarab hech kimga mumkin emas gunoh qilish. Lekin farq nimada? Farq shundaki, biz inshaalloh kechirilamiz. Aqidamiz but bo'lsa, sen agar aqiding yo'q bo'lsa, qanchalik oppoq odam bo'lsang ham kechirilmaysan shuni bil. Farq ana shunda. Ana shu musulmonlarga Allohning bir rahmati, kofirlarga esa Allohning g'azabidan bu. Ana shu kaffara anhum sayyiatihim, ularni yomonliklarini Alloh kafforat qilib yuboradi. Kafforat nima degani? Yopib yuboradi degani. E'tibor bering. Ular haqni yashirib, haqdan to'sgan bo'lsa odamlarni kafforat deydi Alloh ularni. Haqni yashirish degani kafforat degani. Uni evaziga Alloh musulmonlarning gunohlarini yashirib olamiz deydi. Ya'ni yopib yuboramiz, o'tib yuboramiz, kechib yuboramiz. O'zimizda o'zbeklarda ham masalan ba'zi jinoiy ishlar yopti-yopti qilib yuborildi deyiladi-ku. Nima degani shu? Yopti-yopti qilib yuborildi degani, ya'ni bosib yuborildi, uni ko'rmaslikka olib yuborildi degani. Alloh aytayaptiki, sen musulmon bo'lib, solih amal qilsang, Muhammad alayhisalomga ergashsang, haqqa ana shunday gunohlaring bo'lsa ham yopti-yopti qilib yuboramiz uni deyapti. Kaffara degani shu. Endi qarangki, musulmon bo'ldi, Rasulullohga ergashdi, solih amal qildi degani odamning gunohi bo'lmaydi degani emas ekan. Gunohi bor ekanki, o'shani yopti-yopti qoramiz deyapti mana. Va inson kofir bo'ldi degani uni yaxshiligi yo'q degani emas ekan. Uni yaxshiligi bor ekanki, o'shani habata qoramiz deyapti. Bu ma'nolar juda ham muhim. Ana shuni tushunmagandan ko'p odam hozir kofirni yaxshiligi bilan aldanadi, musulmonni gunohi bilan aldanadi. Shu uchun kofirni yaxshi ko'radi, musulmonni yomon ko'radi gunohi uchun. Ha, borda hammasi bor. Kofirda yaxshilik bor, musulmonda yomonlik bor. Bu bilan o'lchanmaydi insonning yaxshi yomonligi. Nima bilan o'lchanadi? Aqida, e'tiqod bilan o'lchanadi. Yaxshi yomonligi. Keyin Alloh aytayaptiki, ana shu mu'minlarni yomonliklarini yopib qilganimizdan keyin kaffara anhum sayyiatihim va aslaha balahum. Ularning bolini isloh qilamiz. Boli nima degani? Birinchi tafsiri ularning holati degani. Misol uchun aks urganda
javob qaytarishda qanday duo qilamiz? Yarhamukalloh deb javob qilamiz. Keyin u odam nima deydi? Aksirgan odam Yahdikumulloh va yuslih ba'lakum deydi. Alloh sizlarni hidoyat qilsin va bolinglarni isloh qilsin deydi. Hammamiz ishlatamiz bu ko'pchilik e'tibor qilmagan degan shunga. Yuslih ba'lakum degan so'zni aksirganga ishlatamiz. Aksirganimizda ya'ni. Nima degani shu? Holatingizni isloh qilsin Alloh degani. Qanaqa holatimizni? Ya'ni inson aytdik, dinga kirgandan keyin birdan malokaga aylanmaydi inson. Mana o'tgan darsda Ahqob surasining tafsirida aytdik. 40 yoshga kirgandan keyin endi ey Alloh meni kechir deb inson Allohni tanib qoladi dedi Alloh. İnsan musulman bo'lgandan keyin ham to'liq musulman bo'la olmaydi birdaniga. Sekin-sekin Alloh uni holatini isloh qiladi. Ana shu birinchi tafsir. Aslaha balahum ularning iymoniy holatini isloh qilib boradi Alloh borgan sari. Hammamiz ham birinchi namoz o'qiganmiz, o'zimiz nimaga o'qiyotganimizni ham bilmaganmiz. Keyin salom berguncha musulman bo'lganmiz. Keyin bir mutaassib musulman bo'lganmiz. Keyin bir hijrat degan narsani tushundik. Keyin jihad degan narsani tushundik. Keyin uni ham eng to'g'risini tushundik. Hali ham tushunishda davom etyapmiz. Ana demak iymon keltirib solih amal qilgan saringiz Alloh holatingizni ana shunda isloh qilib boraveradi. Aslaha balahum aslaha halahum degan demak. Yo dunyoviy holatingizni ham xuddi shunday isloh qilib boraveradi Alloh. Tirichligingizga baraka beradi. Muammolaringizni Alloh yechib beradi. Dunyoviy holatlarda, hatto ilmiy holatingizda ham. Ilm olgan saringiz Alloh ilmingizni isloh qilaveradi. Bir kitob o'qiysiz, u kitob sizni boshqa bir kitobga olib kiradi. Bir fan o'qiysiz, u fan sizni boshqa bir fanga olib kiradi. Mana sarf fani o'qisangiz, sarf fani sizni nahv faniga olib kiradi. Nahv fani balog'at faniga olib kiradi. U sizni usul fiqhga olib kiradi. Usul fiqh maqosid shariat ilmiga olib kiradi. U sizni avlaviyotga olib kiradi. Va hokazo. Qarabsiz ilmlar bir-birini isloh qilib ketaveradi olib kirib. Ana shu aslaha balahum degan. Holatlarini Alloh iymon keltirganlarni borgan sari isloh qilib ketaveradi. Ikkinchi tafsiri baldi uy, fikr ma'nosi ham bor. Masalan bir odam g'amgin bo'lib o'tirgan bo'lsa, mabaluh deyiladi. O'ylanib, fikr qilib o'tirgan bo'lsa, nima bo'lgan bu odamga? Nimaga ya'ni g'amgin o'tiribdi deyiladi. Mabaluh deyiladi. Demak, ikkinchi ma'nosi nima ekan? Bolni tafakkur, uy, g'am degani. Alloh aytayaptiki, iymon keltirib solih amal qilgan kishilarning gunohlariga kafolat qilib, ularni uy fikrini isloh qilib qo'yamiz. Bu degani g'amgin qilgan narsalarini ularga g'amlarini artib beramiz degani. Qancha mana qarang, hayotimiz mobaynida g'amga botgan holatlarimiz bo'lgan. Alhamdulillah iymon keltirib qo'limizdan kelgancha solih amal qilsak, Alloh o'sha holatlardan chiqarib ketdimi? Qancha o'ylab o'yimizga yeta olmaydigan vaziyatlardan chiqarib ketdimi? Endi nima bo'lar ekan degan holatlarga tushib qolganmiz hammamiz ham. O'sha bolimizni mashg'ul qilib turgan, ya'ni xayolimizni mashg'ul qilib turgan holatlardan chiqarib ketdimi Alloh? Isloh qildimi o'sha holatlarni? Muammolarni? Ha. Ana shu aslaha balahum degan. Ularni muammolarini isloh qilib beramiz. Nima ekan demak muammolarni islohini garovi? Iymon keltirib solih amal qilish. Qanchalik amalingiz ko'p bo'lsa, solih amalingiz iymon bilan birga, shunchalik muammolaringizni Alloh isloh qilib beraveradi. Mana buni boshqa oyatlarda aytilganidek, yaj'al lahu makhraja, Allohga taqvo qilgan sari Alloh insonga muammolardan chiqim eshigini ochib beraveradi. Endi savol tug'iladi. Bu zo'r ekanda demak sizlarga deydi kimlardir aytadi. Kofir yaxshilik qilsa ham bir pul ekanda sizlar endi yomonlik qilib qo'ysanglar ham kechib yuborilib, hammang ishing besh bo'lib ketaverar ekanda deydi. Dimog'ing chog' bo'lib. Ha deymiz. Battar bo'lsin. Chunki Alloh mana oyat davomida aytyapti. Zalik buning sababi ya'ni yuqorida aytilgandek, musulmonning dimog'i chaqib qo'yilishligi, aslaha balahum shunaqa deb tafsir qilsak ham bo'ladi. Dimog'i chaqib qo'yilishligi, gunohlari yopib yuborilishligi, kofir desa yaxshiligi ham bir pul ekanligining sababi bi annallazina kafaru tabaul batil, chunki u kofir bo'lganlar botilga ergashgan. Va annallazina amanu tabaul haqqo min robbihim, iymon keltirganlar bo'lsa robbilaridan kelgan haqqa ergashgan ular. Kazalik ana shunaqa bo'ladi deyapti. Alam qilsin ya'ni. Yadribullohu amsalahum, yadribullohu linnasi amsalahum,
ana shunday qilib odamlarga Alloh misollarini keltiradi. Ya'ni botil o'z nomidan botil. Shu uchun unga ergashganda ham amal botil bo'lib ketaveradi. Haq o'z nomidan haq. Shu uchun unga ergashganning ozgina amali ham haq bo'lib ketaveradi, yomonligi botil bo'lib ketaveradi. Buni tushunish uchun bir misol aytamiz. Bir daraxti tomiri bo'lsa, barigi bilan guli yo'qligi, mevasi yo'qligi zarar qilmaydi, to'g'rimi? Ha, chunki tomir bor deysiz, soladi mevasini ham, barigini ham inshaalloh. Ammo agar bir daraxti barigi, guli, mevasi ham tursa-da, tagidan tomir kesib qo'yilsa, nima bo'ladi? Botil bo'ladi butun daraxt endi. Chunki asl ketdi undan. Tomir, u meva borligi ham foydasi yo'q uni, barigi borligi ham, shoxshabbasi ham foydasi yo'q uni. Alloh haq bilan botilni ana shunga o'xshatgan Qur'onda. Nima uchun mu'min odam gunoh qilsa ham kechirib yuborilaveradi, kofir odam amal qilsa ham qabul qilinmaydi? Chunki uni kofirda ildizi yo'q ana shunaqa. Mevasi bo'lgani bilan. Mu'minni mevasi bo'lmagani bilan ildizi bor uni, aqidasi ya'ni. Mana bu quruq falsafa emas, Alloh oyatda aytadi, qarang buni. Masalu kalimatin toyibatin kashajaratin toyibatin asluha thabitun va far'uha fis-sama tuti ukulaha kullahinin bi izni robbiha. Yaxshi gapni, ya'ni iymonni misoli bir daraxtga o'xshaydi. Uning asli sobit. Shoxasi esa samoda. Asli sobit, shoxasi esa samoda. Mana shu yuqoridagi ma'noni ayni o'zi. Uni tomiri bor deyapti Alloh musulmonni. Shoxasi keyin osmonga o'saveradi-da, har vaqt meva beraveradi Robbisining izni bilan. Momo emas meva. Ammo endi botilni misolini qarang, Alloh nima deydi? Va masalu kalimatin xobisatin kashajaratin xobisatin tussat min fawqil ardi ma laha min qaror. Iflos so'zining misoli bo'lsa deydi. Ya'ni botil ahlini misoli. U iflos daraxtga o'xshaydiki, u yerdan uzilgan daraxt. Uni qarori yo'q endi. Yuqorida tilingandek, tomiri kesilgan daraxt, mevasi borligini foydasi yo'q endi uni. Bu nima degani demak? Kofirda amali borligini foydasi yo'q. U o'zicha odobli, oppoqligini foydasi yo'q. Uni tagida ildizi, aqidasi bo'lmagandan keyin degani. Mana bu yerda ham xuddi shu ma'no. Zalik buning sababi bi annallazina kafaru tabaul batil. Kofirlar chunki botilga ergashgan, uni tagi yo'q. Va annallazina amanu tabaul haqq, iymon keltirganlar esa haqqga ergashgan. Robbilaridan nozil bo'lgan. Shuning uchun ularni gunohlariga kafarat qiladi Alloh, ozgina amaliga ham baraka beradi, tomir borligi uchun. Mana buni Alloh Ra'd surasining 17-chi oyatida ham aytadi. Bunga o'xshagan ma'noni. Kazalik yadribullohul haqqo wal batil deydi. Alloh haq bilan misol botilni misolini keltiradi, qaranglar. Famma zabadu fayzhabu jufaan. Kupik o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketadi. Chunki tagi yo'q uni. Va amma ma yanfa'un nas fayamkuthu fil ard. Odamlarga manfaatlik narsa esa yerda qoladi deydi. Kazalik yadribullohu al amsal. Ana shunday qilib Alloh zarbul masallar keltiradi. Inson botil yo'lda bo'lsa, ishi bebaraka bo'lishining sababi ham shu ekan. Chunki tomiri bo'lmaydi uni. Alloh ishiga baraka bermaydi. Haq yo'lda bo'lgan insonni Alloh faoliyatiga baraka berishi ham shundan ekan. Chunki uni asli tomiri bor. Masalan, haq ahliga qarasangiz, ozgina ishlariga ham Alloh baraka beradi. O'lgandan keyin ham faoliyati davom etadi. Botil ahliga qarasangiz, hech bir ishni boshlab oxiriga yetkazmaydi. O'lgandan o'ziga qo'shib faoliyati ham bo'ladi. Nimaga shunday? Chunki uning tomiri yo'q. Haqda esa tomiri bor. Shuning uchun nima qilish kerak? Garchi gunohkor bo'lsangiz ham haq ahlining safiga qo'shiling. Ana shunda ozgina amalingizga ham Alloh baraka beradi. Mana shu ma'noni ulamolar so'zlarida keladi. Abdulloh ibn Hasan, Ubaydulloh ibn Hasan rahimahulloh aytganlar. La an akuna zanaban fil haqqi khayrun li min an akuna ra'san fil batili. Men haqni dumi bo'lishim botilni boshi bo'lib olganimdan yaxshi deganlar. Buning ma'nosi, ya'ni bir gunohkor oddigina bir banda bo'lsangiz ham aqidangiz but bo'lib haq ahliga ergashib ularni bir dumi bo'lib yurganingiz, aroqxo'r alkash bo'lsangiz ham kerak bo'lsa, ana shu yaxshi o'zingizcha oppoq bo'lsangiz ham bir botilga ergashib yurganingizdan uni kattasi bo'lib olib.
Kezalik yadribullohu linnasi amsalahum. Mana bu oyatni oxirida Alloh aytibdi-ki, 3-chi oyatda ana shunaqa Alloh insonlarga zarbul masallar keltiradi. Qur'onda 41 ta o'rinda zarbul masal kelgan. Bundan ham ko'p. Faqat 41 tasi ochiq zarbul masal deb kelgan. Nima degani zarbul masal? Alloh dunyoyimizdagi bir narsalarni bizni dinimizni tushuntirishga misol qilishi degani. Masalan, yuqorida daraxtni misol qildi, qarang. Tavhid bilan shirkni tushunishimiz uchun haq bilan botilni, suvni misol qiladi, olovni misol qiladi. Ana shular zarbul masal degani. Ya'ni biz ko'rib bilib turgan voqeligimizdan misol keltiradi biz tushunmayotgan haq va botil narsalarga. Mana bu din bilan dunyoni bog'liqligidan, dunyodan dinni tushuntiradi bizga. Chunki hammasini qonunini Alloh yaratgan. Dunyoni ham dinni ham. Endi keyingi oyatda mana modomki botil yo'q bo'lar ekan, shuni yo'qotishda musulmonlar ham ishtirok etish kerakligini gapiradi Alloh. Qanday qilib ishtirok etadi musulmonlar? O'ldiradi botil ahlini. Mana 4-chi oyatda Alloh aytadi, koinotda botil yo'q bo'lgandek, inson ichida ham botil yo'q bo'lishi kerak. Shuning uchun fa'iza deydi qarang. Ana shu gapni qayerdan oldik? Fa degan so'zdan oldik. Fa degani shuning uchun degani. Nima uchun? Ya'ni botil yo'q bo'lish kerakligi uchun nima qilinglar? Fa iza laqitumul ladina kafaru fa darbar riqob. Kofir bo'lganlarga yo'liqsanglar, bo'yinlarini chopinglar ularni. Endi nima? Ko'chada ko'ringan kofirni kallasini uzib ketaverishimiz kerakmi? Yo'q. Qur'onda yo'liqsanglar degan istiloh jangda yo'liqishga ishlatilmadi, shuni bilib oling. Alloh oyatda aytgandi, mana Uhud haqida yawmal taqal jam'an deydi. Badr haqida shunga o'xshagan oyatni kelgan. Yawmal taqal jam'an ikki jamoat yo'liqqanda. Demak, yo'liqish deganda Qur'onda jang nazarda tutiladi. Bu oyat ko'chib ketib yurgan kofirni o'ldirib ketaverish haqida emas. Jang paytida deyilmayapti. Urush paytida kofirni shunday yo'liqqan zahoting bo'ynidan chopaveradi deyapti. Ayib o'tirma. Mana bu oyat Zamaxshariy rahmatullohi va boshqa ulamolardan kelgan tafsirda aytganlar Imom Mavridiydan kullu kafirin va mushrikin aw kitabiyin iza lam yakun sahibu ahdin va lazimma. Har qanday kofir bo'ladimi, mushrik bo'ladimi, ahli kitob bo'ladimi, agar biz bilan uning o'rtasida ahd zimma bo'lmasa, u bilan jangda to'qnashgan zahotimiz uni kallasini chopib ketaveramiz deganlar. Endi shu kofirni o'ldirdi desa ham bo'lardi-ku, to'g'rimi? Nega bo'ynini chopish kerak ularni degan so'zni ishlatyapti. Fador bir riqob. Buni Zamaxshariy rahmatulloh javob berib aytadilar, qarang. لأن في العبارة بضرب الرقاب من الغلظة والشدة ما ليس في لفظ القتل. Chunki bo'yinni chop degan lafzda dedilar. Shunday qo'pol, shiddat, qattiqqo'llik borki kofirlarga nisbatan. Unda o'ldir degan ma'noda lafzda bunaqa narsa chiqmaydi deganlar. Ko'rasizmi, qarang, Zamaxshariy qanaqa tafsir qilyaptilar. Kofirga qattiqqo'l bo'lishlik uchun unga shiddatlik bo'lish uchun musulmonlarni Alloh ana shu so'zda ishlatyapti. Uni o'ldirdimasdan, chunki o'ldirdisa oddiygina o'ldirib, uni bunaqangi nafrati his qilinmaydi-da. Kofirga nisbatan musulmonning nafratini qo'zg'atish uchun Alloh kofirni bo'ynini chop deyapti. Endi hamma Qur'on o'qiydi. Mana Ramazonda hamma xatm qilyapti. Lekin biror odamni uchratdingizmi? Ey, xatm qilganingda mana shu oyatni tashab ket. Nimaga desa, chunki hozir bab amal qila olmaysan kimga degan. Nimaga odamlar hozir jihod haqida gapirsa shunaqa deydi? Amal qilmaydi-ku baribir hech kim hozir bu narsaga. Qanday qilib kofir kallasini chopadi? Nima kerak endi hozir shu gaplar deydi. Inson amal qilsin, amal qilmasin, xatm qiladi-ku mana, to'g'rimi? Axod shunga o'xshash inson amal qila olsin, amal qila olmasin tafsir qilinadi. Bu terroristlik emas. Qiziq ekan, nimaga xatm qilinsa terroristlik emas-da shu oyatlarda? Tafsir qilinsa terroristlik? Nima farqi bor xatm bilan tafsirda? Aslida xatmdan maqsad shu tafsir emasmi? Uning ichidagi ma'nosini tushunish. Aks holda Alloh uni quruq lafzini xatm qiluvchilarni Qur'onda mana o'tgan ahli kitoblardan gapirganda ummiyun la ya'lamunal kitaba illa amani
ular avomlari bor, ichida kitobni tilovat qilishdan boshqani bilmaydigan degan. U quruq xatm qilish, u avomlik-ku. Agar Qur'onni shunaqa tafsir qilish terroristlik bo'lsa, unda Qur'onni xatm qilish ham terroristlik. Chunki xatm o'zi shunaqa bo'ladi mana. Fador bir riqob, bo'yinlar chopilish kerak. Hatta ida asxantumuhum. Qachongacha bo'yinlar chopilish kerak? Qachonki ularni agar keyin isxon qilib tashlasanglar, endi mahkam bog'laysizlar ularni. Asir olinglar. Nima degani isxon qilib tashlasanglar? Suvni, masalan, shakar suvni olovga qo'yingda qaynating. Nima bo'ladi? Birinchi paqirlab qaynaydi. Shiddat bilan. Keyin sekin-sekin qaynashi suyadida quyilib qoladi. Qiyomga aylana boshlaydi. Oxir borib shunday pasayadiki, hatto baqirlamay qo'yadi. Ya'ni qaynamay qo'yadi. Quyilib qoladi shakar qiyomga aylanib. Ana shunda uni saxunalma deyiladi. Saxunal ma'u, ya'ni vaqirlab qaynab, oxiri ya'ni uni qaynog'i suyib quyilib qoldi, qaynolmay qoldi degani. Bosilib qoldi degani. Demak, tushunyapsizmi lug'atdan qarang. Alloh aytayaptiki, kofirni islom avvalida oyoqqa turgunga qadar islom. Ushlatgan joyda kallasini olish kerak. Uni asir olib, uni fidya beraman, fidya olaman, asirga almashtiraman degan gaplar yo'q islom avvalida. Nima uchun? Uni toki kofirni qaynashini bosib qo'yish kerak. Qachonki ulardan shu qaynashligini bosib qo'ysanglar, deyapti asxantumuhum degani shu. Ularni vaqirlab qaynashini bosib qo'ysanglar, qaynolmay qolsa kofirlar endi unda asir olib, uni pulini olish yoki asir almashish, anaqaing muomalalar endi bo'ladi. Ungacha faqat kalla olinadi. Mana shu oyat Badrdan keyin tushganligiga dalil bo'ldi. Chunki Badrda asir olib qo'yildi bilmasdan. Keyin Alloh shuni noto'g'ri deb ma'lumot qilib oyat tushirdi. Mana mavzu avvalda o'qidik. Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yusqina fil ard. Payg'ambar yerda ana shunday kofirlarni bosib tashamaguncha asir olib o'tirishi mumkin emas. Nima qilish kerak edi? Olinganini olingandek kallasini uzish kerak edi. Mana bu Muhammad surasida aytilgandek. Hozir ham xuddi shunaqa. Islom oyoqqa turgunga qadar kufr ahlidan olinganini olinganlik o'ldiriladi. Abu Bakr radhiyallohu anhuning oldiga bir asir olib kelingan. Aytilganki, mana bu odamni ahli juda katta pul taklif qilyapti bizdan. Topshiraylikmi pulini olib deganlar. Abu Bakr radhiyallohu anhu o'qtiruv degan. O'ldiringlar buni deganlar. Menga bitta kofir o'ldirilgani falon narsadan yaxshi, butun yer yuzidan yaxshi degandek qilib gapirganlar. Chunki Badrda ana shunaqa qilib hali islom to'liq oyoqqa turib, kofirlarni qaynashib bosib tashalinmasdan ularni pulini olib qo'yib yuborilganligi ma'lumot qilindi. Agar Allohning kitobi bo'lmaganda, sizlarni shu qilgan ishlaringizga qattiq azob ushlardi sizlarni deyildi. Kofirni pulni olib qo'yib yuborganingizlarga. Nega? Chunki ular ertaga boshimizga yana qaytib keladi. Ana shu boshimizga qaytib kelmasin uchun olinganini olinganlik o'ldirish kerak ularni. Mana shu oyatga, oyat davomini o'qiylik, keyin aytamiz. Fashudul vasaq debdi. Ularni mana bosib tashiganinglardan keyin qaynashini. Nima qilasizlar? Mahkam endi bog'laysizlar ularni. Ya'ni arqonga bog'laysizlar. Bu degani asir olinglar endi degani. Asir olib nima qilamiz? Fa imma mannan ba'du va imma fida'an. Yo endi ularni keyin inom qilib ularga shunchaki qo'yib yuboringlar ularni xohlasanglar. Xohlasanglar fidyasini olinglar ularni endi mana. Pulini olinglar. Bu qachon bo'lyapti demak? Qachonki kofirlarni bosib tashlasa keyingi siyosat. Demak, asirlar siyosatida ularni o'ldirish bor ekan. Ikkinchisi ularni shunchaki qo'yib yuborish bor ekan. Man deyiladi shu. Shuning ichiga qul qilish ham kiradi ularni. Chunki u ham uni o'sha tinch qo'yish uni o'ldirmay, qul qilish ham. Qo'yib yuborish ichiga kiradi. Qul qilish uni o'ldirmaslik hammasi shu manning ichiga kiradi. Uchinchisi ularni fidyasini olish, tovon puli. Xohlagan pul qo'yiladi ularga taklif qilinadi va shu fidyani ichiga asir almashish jarayoni ham kiradi. Biz musulmonlar ularni qo'lda asir bo'lib qolgan bo'lsa, ularni kofirlar bizning qo'limizga asir tushib qolgan bo'lsa, almashaylik deymiz. Uni
nechtasini nechtaga almashtiriladi, nech pul olinadi ulardan. Buni hammasini imom hal qiladi. Imom ya'ni o'sha jangdagi mas'ul. U ijtihodiga havola qilingan. Qancha olish kerak, qancha asirga, qancha asir almash kerak, uni tayini yo'q. Ya'ni tayin qilingan hukmi yo'q. Endi mana shu oyatda eng qattiq amal qilgan kishi mazhablardan Abu Hanifa rahimahulloh. Yuqorida shuni aytmoqchi edik. Abu Hanifa rahimahulloh aytganlarki, oyatdagi ana shu asir olib, ularni keyin pulini olib qo'yib yuborish yoki tekinga qo'yib yuborishlik bu Muhammad surasidagi oyat, bundan keyin tushgan Baroat surasidagi qilich oyati bilan, ya'ni faqtulul mushrikina haythu vajadtumuhum, kofirlarni qayerda topsanglar o'ldiringlar oyati bilan u mansux bo'lgan deganlar Abu Hanifa rahimahulloh. Ya'ni Abu Hanifa rahimahullohning mazhabi bo'yicha kofirni asir olib pulini olib qo'yib yuborish ham, tengiga qo'yib yuborish ham yo'q. Nima qilish kerak? Ushlaganini ushlaganlarga o'ldirish kerak deganlar. Chunki mana Muhammad surasi birinchi tushgan, Baroat surasi bo'lsa oxiri tushgan. Ana shu Baroat surasidagi faqtul mushrikina hayth vajadtumuhum oyati, qayerda topsa o'ldiringlar degan oyat buni bekor qilgan deganlar. Eng qattiq kofirlarga mana shu amal qilgan Abu Hanifa rahimahulloh. Endi qarang, bularni bugun u kishiga ergashganman deganlarning ahvolini. Ularda siyratida o'zi kofir degan isloh qolmay ketgan. Diniy barakenglik deydi kofirga nisbatan. Abu Hanifa rahimahulloh eng qattiq amal qilib, hattoki asir olib uni pulini olishni mansuh deyaptilar. Abu Hanifa rahimahullohning bu so'zlarini Hanafiy ulamolardan Jassos rahimahulloh tafsirlarda keltirganlar. Imom Ibn Javziy rahimahulloh Zodul Masir tafsirida keltirganlar. Imom Qurtubiy rahimahulloh Ahkamul Qur'onda keltirganlar tafsirlarida. Abu Hanifa rahimahullohdan naql qilib. Endi unga amal qiladimi bugun Hanafiylar? Yo'q, ular endi yengiliga o'tadi. Abu Hanifa rahimahullohning ikkita shogirdidan kelgan yoki boshqa mazhablarda kelgan kofirlarni har doim o'ldirish shart emas degan qavllarga o'tadi ular. Shularga savol bering endi. O'zingizlar ham Abu Hanifa rahimahullohdan chiqar ekanmisizlar mana? Endi hozir to'g'ri kelmaydi deb. Hanafi mazhabi degandan keyin turish kerakdi Hanafi mazhabida. Tura olmaydi ekanmisizlar sizlar ham? Sizlar ham yengiliga o'tarmikansizlar? Ammo sizlar tog'utni ra'yi bilan yengilib o'tasizlar. Inson mana bugungi kunda Hanafi mazhabiga mutaassiblik bo'lmaslikka chaqirsa, u tog'utni ra'yi bo'yicha unga yengillikka chaqirmaydi. Rojihiga chaqiradi. Boshqa mazhablardagi to'g'risiga chaqiradi. Ammo biz baribir shunday bo'lsa-da, endi har doim og'irga yopishib Abu Hanifa rahimahulloh so'zlari shu yerda to'g'ri deya olmaymiz. Jumhur ulamolar aytganlarki, bu yerda Abu Hanifa rahimahulloh aytgandek mansux emas oyat. Muhammad surasidagi oyat ham muhkam, ya'ni amal qilinadi unga, mansux emas. Tavba surasidagi oyat ham muhkam, amal qilinadi unga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam siyratlariga qarasak, hammasini qilganlar. Masalan, Badrda asir olib qo'yib yuborgan bo'lsalar, Makka fathida ham qo'yib yubordilar-ku. Izhabu fantum mutlaqo deb. Baroat surasi tushgan edi o'shanda. Demak, mansux emas. Ketaveringlar, ozod sizlarni qo'yib yubordilar Makka ahlini. O'ldirmadilar hammasini. Xuddi shuningdek, yana boshqa janglarda masalan, Sumamat ibn Usal radhiyallohu anhu. U kishi ham asir tushib qoldilar. U kishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidga olib kelib bog'lab qo'ydilar 3 kun. Keyin o'ldirmay qo'yib yubordilar, tekinga qo'yib yubordilar. Pul ham olmadilar. Demak, mansux emas buni. Ammo o'ldirganlari ham bo'ldi Makka fathida. Abdulloh ibn Abu Sarh degan kofirni Ka'baning partasiga osib o'ltirgan bo'lsa ham o'ldiringlar dedilar. Uni va unga qo'shilgan 3-4 yana kofirlar islomga qarshi ashaddiy dushman bo'lgan insonlar edi. Kechirmadilar ularni. Pulini ham qabul qilmadilar. Ka'baning partasiga osib o'ltirgan bo'lsa ham o'ldiringlar dedilar. Mana shunga o'xshagan o'nlab misollar keltirishingiz mumkin. Bu pulini olinglar, xohlasanglar qo'yib yuboringlar oyati mansux emas. Faqat bu avlaviyatga qaralinadi. Uni o'sha hamma zamondagi ulamolarning ijtihodiga, amirlarning ijtihodiga havola qilingan. Ba'zan islom zaif paytida olinganini olinganlik o'ldirish kerak ularni. Agar islom oyoqqa turib kofirlarni bosib tashlansa, endi pulini olinsa ham bo'ladi. Ba'zan bir kofirlarda agar islomga kirishga rag'bati borligi bilinsa, ularni qalbini islomga ulfatlash uchun tekinga qo'yib yuboriladi. Ba'zan ularni qul qilinadi. Qul qilib islomga kirgizilishligi uchun. Ayolini esa cho'ri qilinadi. Bular hech qaysi mansux emas,
Fakat şu ulamolar ve amirler de ijtihodiga havola qilingan. Mana şu cumhur sahabeler mezhabi, Abdullah ibn Abbas ve başka, sahabeler siyretlerde, amel kıyan cihatlarda, tabiinler mezhabi, cumhur ulamolar mezhabi bunu İmam Tabari rahmetullah racihi şu digenler. Ebu Hanife rahmetullah sözleri racihi mez. Gerçi en ağırı bu sede. Lekin biz o kişinin sözlerini gapirdik. Nega? O kişi kafirlerge kanakengi nefretlik bulgenliklerini çöntürdük. En şiddetlisini tenine gelirlerden sözlerdi Ebu Hanife rahmetullah. Şimdi kaçan geçe bana şu nesi devam etedin. Öldür, kellesini al, kin asir al, pulunu al, ahire yöke kuyubi bar digenlerse. Hatta, ayette de yaptı ki bana, hatta teda'al harbu avzaraha. Ta ki ceng uzunin yüklerini kuygunu ki kadar. Ne bu ceng'in yükü? Avzar dilini yaptı, ceng'in yükü dilingende. Vizrun, Arap dilinde aslında yük digeni. Bana, vazir deymiz ki, vazir. Vazirde podshohni nomidan butun davlatni mas'uliyatini yukini zimmasiga olganligi uchun vazir deyiladi. Odamlar hozir vazirlikni bir sharaflik maqom deb o'ylaydi. Aslida dunyo va oxiratdagi eng yelkasiga og'ir yukni olgan odam vazir odam bo'ladi. Odamlarda yukini bo'yniga olgan u podshohni nomidan. O'sha javob beradi. Podshoh chunki o'tiradi kursida qul qo'yib hamma narsaga vazir qiladi hamma ishni. Aytmoqchimizki, yukni ana shunchidan vazir deyiladi arab tilida. Demak, to jang yukini qo'yganicha deyapti Alloh. Buni yukni nimaligini birinchi tafsirda aytilganki, qurol tafsir qilingan. Ya'ni jang qurollari qo'yilganiga qadar, hozirgi zamon tilida aytganda otash kesim deyiladi-ku. Ana shu janglar tugab otash kesim bugunga qadar ana shu o'ldir chop davom etadi. Yoki vazirni mashaqqat ma'nosi ham bor. Chunki jihod mashaqqat. Alloh aytayotgandek kutiba alaykumul qital va huwa kurhul lakum degan. Sizlarga jihod farz qilindi, yoqmaydi lekin degan. Ana shu jangni avzori degani uni og'irligi degani. Ya'ni jangni mashaqqati tugaguncha ana shuni qilinglar degani. Tushunarlik vazir kalimasining ma'nosi. Endi qachon tugaydi xo'p o'sha jang? Buni birinchi tafsirida aytilganki, Iso alayhisalom tushganda Dajjolni o'ldirganlarida. Mahdi chiqqan zamonda. Mahdi chiqib, ya'ni hammasi tinjib, Dajjollar, Yajuj, Majujlar o'lib, hammasi tingandan keyin, Iso alayhissalom chiqqanlardan, tushganlardan keyin ana shunda urush qurollarini tashlaydi. Imom Mujohid rahimahulloh ana shunaqa tafsir qilganlar oyatni, tobiinlardan. Va Ibn Barrajon rahimahulloh tafsirlarida keltirganlar buni. Boshqa ko'p ulamolar mana ana shu oyatni shunaqa ulamolar tafsir qilganidan bilasizki, jihod qiyomatgacha Iso alayhissalom tushib Dajjolni o'ldirmaganlaricha tugamaydi jihod. Hozir zamon boshqa deyilmaydi. O'shangacha davom etadi. Buni quvvatlaydigan yana bitta hadis bor. Hadis Imom Ahmad va Imom Nasoiyda rivoyat qilingan. Salamat ibn Nufayl radhiyallohu anhu dan va boshqa sahobalardan ham keladi. U kishi xabar qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelganlarida aytganlar. Inni sayyabtul khayla va alqaytu silaha va wada'tu va wada'atil harb awzaraha va qultu la qital. Ya Rasululloh, men qurollarimni tashladim va otlarimni qo'yib yubordim. Jang o'zining yuklarini tashladi deb o'yladim. Endi jang yo'q deb o'yladim Makka fathidan keyin. Hammasi tugadi deb aytayapman men deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar. Al-ana ja'a al-qital. Axir jang endi keldi-ku deganlar. Jang endi boshlandi. Sen hal jang tugadi desan Makkani fathi bilan otingni qo'yib yuboribsan, qurollaringni tashlabsan. Endi jang keldi-ku deganlar. Mana hozir ham ba'zi shunaqa odamlar bor-ku. Makka fathidan keyin hijrat tugigan, jihod tugigan deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, endi keldi jang deganlar. Al-ana ja'a al-qital. Endi jang keldi. La tazalu ta'ifatun min ummati zohirina 'ala an-nas yuzighullohu quluba aqwamin lahum fayuqatilunahum wa yarzuquhumullohu minhum hatta ya'tiya amrulloh wa hum 'ala dhalik. Ala wa inna uqra daril mu'minina ash-sham wal khaylu ma'qudun fi nawasiha al-khayru ila yawm al-qiyamah. Endi jang keldi. Ummatimdan bir toifasi
odamlar ustiga zohir bo'lib bardavom bo'ladilar toki Allohning amri kelguniga qadar. Ya'ni Iso alayhissalom tushguniga qadar deb shaxlangan bu. Alloh bir qavmlarni qalbini haqdan toyiltiradi-da, murtad kofir qilib ularni, ya'ni o'shalarga keyin musulmonlarni tashlab, ulardan g'animat qilib mol-mulklarini o'sha musulmonlarga Alloh ulardan rizqini beradi deganlar. Mana qayerdan pul topyapti bular deydi-ku. Rasululloh aytayaptilar, senga o'xshagan ba'zi munofiqlarni Alloh qalbini toyiltirib, haqdan murtad kofir qiladi-da seni. Keyin mujohidlarga yim qiladi seni. Mana qayerdan pul topadi ular. Fayarzuquhumullohu minhum deyaptilar. Qalbini Alloh haqdan toyiltirgan bir odamlardan ularni rizqlantiradi Alloh. To Allohning amri kelgunga qadar. Va bilinglarki, mu'minlarning markazi shomda deganlar. Va otning peshonasiga qiyomat kuniga qadar yaxshilik bitilgan. Boshqa bir rivoyatda kazabu deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, shu jang tugab ketgan odamlarga yolg'onchilar ular deganlar. Yolg'on aytibdilar, jang tugamaydi deganlar. Mana bugun men Rasulullohni sollallohu alayhi vasallam guvohliklari bilan endi tanib oling kim yolg'onchiligini. Hozir jihod yo'q degan odamlarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kazabu deganlar, yolg'on aytdilar. Shu Makka fathida shunaqa degan odamlarga aytibdilar, qiyomatgacha. Ana shunda xullas Iso alayhissalom tushganda jang o'zining yukini to'xtatadi. Ya'ni mashaqqatlar tugaydi jangda. Bu bir tafsir. Ikkinchi tafsirda aytilgan jang yukini tashaguncha deyilganda kofirlar qurolini tashaguncha deyilgan. Ana shuning uchun aytdik biz, kofirlar armiyasini tarqatib olsin, biz mujohidlar tarqatamiz. Davlatlar armiyaga yoshlarni olib ketishni to'xtatsin, biz jihodga da'vatni to'xtatamiz shunda. Chunki kofir urushaydigan yo'q, endi jihod qilinmaydi. Lekin unday qilmaydi kim, to'g'rimi? Ana shuning jihodga da'vat ham to'xtamaydi. Armiyaga chaqiruv to'xtamaganidek, jihodga da'vat to'xtamaydi. Armiya bor ekan, mujohid bo'ladi. Hatto tad'al harbu avzaroha degani shu. Jang qurollarini tashlamaguncha musulmonlar ham qurolni tashlamaydi. Bu ikkinchi tafsir bo'lsa, uchinchi tafsir. Dunyoda islomdan boshqa din bor ekan, jihod to'xtamaydi degan. Mana Farro rahimahulloh aytadilar. Hatta la yabqa illa muslimun aw musalimun. Ana shu hatta tad'al harbu awzaraha oyatini tafsir qilib. Jang yukini tashamaguncha degani dunyoda yo musulmon yo musalim qolmaguncha. Musulmon tushunarli. Musalim degani kofir bo'lsang ham taslim bo'lishing kerak musulmonga. Indamay yurishing kerak. Uyining ichida kofirligingni qilaver. Bilgan diningga amal qil. Lekin ko'chaga chiqib musulmonlarni dinidan chalg'itma. Ana shunday bo'lmaguncha qurol tashlamaydi musulmonlar deganlar. Xuddi shunday Imom Mujohid rahimahulloh aytadilar. La yakuna dinun illa dinul islam. Islom dinidan boshqa din qolmaguncha deb tafsir qilganlar. Mana buni biz oyat bilan ham keltirdik. Va qatiluhum hatta la takuna fitnatun va yakuna dinu kulluhu lillah. Urushuvringlar qachongacha desa, toki fitna qolmaguncha yer yuzida. Ya'ni musulmonlarni oq qora qilib, kufr hayotda esa jannat makon qilib ko'rsatib, odamlarni dindan chalg'itish to'xtamaguncha urushuvringlar. Bu nokaslar o'ylaydiki, ana shunday qilsak bular yo'qolib ketadi deb o'ylaydi, aksincha. Battar urush aranga oladi. Agar ana shunaqa musulmonlarni yomon otliq qilsang, dinidan fitnalanaversang, fitna qilaversang, Alloh aytayaptiki, ana shu fitna qilishi to'xtamaguncha urushuvringlar degan. Va din hammas Allohniki bo'lmaguncha. Davlat Allohniki bo'lmaguncha. Konstitutsiya Allohniki bo'lmaguncha, siyosat Allohniki bo'lmaguncha, tobutdan tortib, taxtdan tortib tobutgacha Allohniki bo'lmaguncha urushuvringlar degan. Mana tugamaydi hech qachon jihod. Bundan boshqa tafsirlarda ham keltirgan ulamolar, eng asosiysi mana shu. Xususan bizning hozirgi zamonamizga kerak tafsir bu. Zalik. Endi oyat davomida Alloh aytadiki, bunday bo'lganining sababi. Yani nega Alloh urushtiryapti kofirlar bilan musulmonlarni bunaqa qilib? Sababi la walau yasha'ullohu lan tasara minhum. Agar Alloh xohlasa, o'zi ulardan intisor, ya'ni o'ch olib qo'yardi Alloh. Nega urushtiryapti sizlarni kofirlar bilan? Walakin sizlarni urushtirganining sababi liyablu va ba'dakum bi ba'd. Sizlarni ba'zilarni ba'zilar bilan sinashlik uchun.
Ya'ni Alloh xohlasa o'tgan ummatlardagidek osmondan tosh tushirib, yerga yutkizib, boshqa bir uslublar bilan kofirni o'zi yo'q qilib yuboradi Alloh. Biz Allohga kerak emasmiz biz. Biz Allohga askar bo'lib unga yordam berishimiz degani biz siz Alloh kofirlarni eplolmaydi degani emas. O'zi ham o'ch olib qo'yaveradi Alloh. Bu birinchidan bizga tahdid bu. Sen kerak emassan Allohga. O'zingga foyda jihad qilsang deyapti. Lekin Alloh bizni urushtiradi bizni sinash uchun. Ba'zilaringni ba'zilaring bilan sinash degani mu'minni kofir bilan sinaydi Alloh. Kofirni mu'minni boshiga olib ketib tashlaydi. Qani dinidan qaytadimi yo'qmi? Dinini himoya qiladimi yo'qmi? Oriyati bormi uni yo'qmi? Onasini so'ksa men chidab tura olmayman deydida, Rasulullohni so'ksa keyin qani nima qiladi? Yoki islomni so'ksa, Qur'onni tepsa keyin nima qiladi? Ana shunaqa narsani sizlarda sinash uchun Alloh kofirni boshinga olib kelib tashlaydi deyapti. Liyablu va ba'dakum bi ba'z degani mu'minlarni kofirlar bilan sinaydi Alloh. Bir odamlar bor bugun hozir. Senga emas, bandalarni o'ldirish, so'yish. Ularni Alloh yaratgani bor o'zi. O'zi bersin jazosini, tinch qo'y deydi. Sen Qur'on o'qiysanmi yo'qmi? Qayeringa o'qiysan Qur'onni yoki o'qsang? Yoki quruq ulikka o'qiysanmi Qur'onni? Unda miyangni ochdi, mana bu oyatni ham o'qi. Alloh aytayapti. Ha, o'zi biladi Alloh haqiqatan ham o'z bandasini qanaqa qilib o'ch olib qo'yishdi deyapti. Lekin sen sinalishing kerak, sen. Maqsad u kofirdan o'ch olish emas, jihoddan maqsad. Sen sinovdan o'tishing. Qani Alloh uchun boringni qurbon qila olasanmi yo'qmi? Nafsingni, molingni, ahli oilangni Alloh uchun qurbon qila olasanmi yo'qmi? Yoki buni intak xor bo'lib o'lib ketishdan aysanmi? Ana shunda sen sinovdan o'ta olmagan bo'lasan. Alloh o'zi kofirlarni halok qilib dinga tamkin berib qo'yishi ham mumkin edi, to'g'rimi? Shunday musulmonlarga yengillik, rohat bilan tamkin shunday kelishligi, guldastalar bilan ular taxtga ko'tarilishligi, dunyoni boshqarishligi ham mumkin edi musulmonlar. Nega unday qilmaydi Alloh? Chunki shuni bilingki, oson kelgan oson ketadi. Agar musulmonlarga bunaqangi uslubda osongina dunyolarda xalifasi bo'lish kelsa agar, osongina ketadi ularni qo'lidan bu. Kofirga sotib olishadi. Men hozirgi tog'utlarga osongina kelyapti saylov bilan. Shuning uchun osongina topshirib ham olaveradi ular. Tog'utlar kofirlarga sotilib ketadi, xoin bo'lib. Va keyin ularni bola-chaqalari, boshqalariga qarasangiz, osongina kelgan taxtni otxona qilib tashlaydi. Bir-biri bilan talashib, o'sha taxt uchun yiyishib bir-biri bilan o'ldirib bir-birini inqilob qilib bir-biriga oson kelgan ana shunday oson ketadi. Alloh musulmonlarga dunyoni boshqarishligini topshirishlik uchun ularni ana shunday qiyinchilik bilan olib keladi. Toki oson kelmasin ularga. Chunki qoni bilan yetgan bu narsasi, ular joni bilan, moli bilan yetgan narsasi endi ular osonlikcha uni kofirga topshirib ham qo'ymaydi. Uni otxona qilib bir-biri bilan talashmaydi keyin ular musulmonlar uni. Shu uchun jihod bilan Alloh musulmonlarni taxtga olib keladi. Alloh aytayaptiki, qodir edi jihodsiz ham sizlarni taxtga olib kelib qo'yishga. Yusuf alayhissalomga o'xshatib mana. Lekin u kishi ham jihodsiz demaydi baribir, o'zlariga yarasha jihodlari bo'ldi u kishini. Qamoq qancha qiyinchiliklar. Imom Shofiy aytganlardek, la yumakkan hatta yubtala. Oxir oqibat baribir inson tamkin darajasiga yetmaydi ana shu qiyinchiliklardan o'tmasdan turib. Bu tillani olovga olib kirib, uni ichidagi chiqindilarini chiqarib tashlashga o'xshaydi. Ana shusiz tilda bo'lmaganidek, Alloh aytayaptiki, mu'minlar ham sinovsiz ularga tamkin berilmaydi. Sinov nima bilan bo'lar ekan? Jihod bilan bo'lar ekan. Buni aylanib o'taman degan odam jihod yo'lini. Tamkinni aylanib o'taman degan odam hech qachon tamkinga erisha olmaydi. O'zimizda aytadi-yu, pul topib beli og'irmagan uni o'ylamay ishlatadi. Ana shunday islomni tamkiniga beli og'rib erishmagan odam tamkin ne'matini qadrlamaydi. Ana shu uchun Alloh musulmonlarni belini og'ritib olib keladi tamkinga deyapti. Bir-birilar bilan sizlarni sinab. Ana shu uchun ham Alloh sahobalarga ana shunaqa tamkin berdi. Alloh rasulini tishini sindirib jang qilishga buyurishi, tishini sindiradigan darajada oyoqlari yorilib, tovonlari yoriladigan darajada jang qilishga, qancha sahobalar shahid kelishligidagan darajada jang qilishligiga aslida muhtoj emas edi. Shuncha qiyinchiliklarsiz ham Alloh tamkin berib qo'ysa bo'lar edi sahobalarga, payg'ambar alayhisalomga. Lekin bu qadrli tamkin bo'lmas edi. Sahobalarni Alloh tanlaganda qarasangiz, islomdan avvalam urushib yurgan odamlar bo'lganlar o'zi. Tinimsiz Makka da ham, Madina da ham faqat urushda katta bo'lishgan. Chunki urush odamni ana shunday pishitadi. Hozirgi zamonda ham xuddi shunday. Afg'onistonni, Suriyani, Iroqni mana ahvol deydi,
bu inşallah kelajakda ummatlarni boshqaradigan millatlar tayyorlanyapti bu yerda. Urush chizda katta bo'lgan odam urushdan qo'rqmaydi. Ana shu uchun Alloh bu millatlarni yuzlab yillardan, 50 yillardan beri ichida urushni joriy qilib qo'ygan. Kelajakda bular chunki ummatni boshqaradigan avlod yetishib chiqaradi. Hech qachon yengillik ichida o'sgan odam ummatni boshqara olmaydi. Bu ma'nolarda hammasini mana shu oyatdan olyapmiz. Alloh o'zi uch olib qo'ysa agar yengilgina ummat boshqaruvchi ummat bo'lmaydi. Shuning uchun nima qiladi Alloh? Liyablu va ba'dukum bi ba'z, ba'zilaringizni ba'zilaringiz bilan sinaydi deyapti. Vallazina qutlu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum. Alloh yo'lda qatl qilinganlar bo'lsa, ularda amalni Alloh zoy qilmaydi. Ya'ni bir toifa odamlar chiqib o'lib ketdi, shuncha odam deydi, o'lib ketmagan. Bu o'lib ketish emas. Bu oyat tafsiloti bor. U Alloh yo'lda qatl qilinganlar amallari zoy qilinmaganligini ma'nolari buni keyingi darsga qoldiramiz. Mana ko'rib turganimizdek, sura boshlangandan oxirigacha hali endi 4 ta oyatni o'qidik. Urush faqat undan keyingi oyatlar ham mana shu 38 oyat hammasi ana shu tartibda davom etadi. Inshaalloh keyingi darsda mana shu 4-chi oyat tafsiridan davom ettiramiz. Subhanakallohumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.